Assalomu alaykum, hurmatli O'zbek press klubi ishtirokchilari. Biz qanchalik tadbirkorlarimizga, ishbilarmonlarimizga, investorlarimizga e'tiborni ko'proq qaratsak, o'shanda xalqimizga ko'proq e'tibor qaratgan bo'lar ekamiz. Ya'ni 1-oktyabrdan boshlab o'sha soliq kodeksi va maxsus iqtisodiy zona qonunida belgilangan imtiyozlar qo'llaniladi deb aytilgan. Ishlamasligini keltirib chiquvchi sabablarni bartaraf qilish bo'yicha qanaqa bir ishlar qilsak bo'ladi? 57 milliardlik tovarga kiritildi. Mana shu qo'shma korxonaning manfaatida. Baribir biz endi ishonish boshlagan investorlarimizning ishonchini yanada so'ndirib qo'yamiz. 15% qo'shimcha qiyma solig'ini to'lagan taqdirda zachotga oladi. Bu yerda adolat bo'ladimi? Agarda oldingilarga bersak-da, keyingilarga bermasak. O'shaning uchun hozir pistani olib kelyapti-da, men qo'shimcha ishchi yaratyapman deb. Mana men ishlab chiqarish qildimda, imtiyoz olib o'sha pistani misol ichki bozorga sotib yuboryapti. Asosiy muammo birinchisi soliq imtiyozi bo'yicha erkin iqtisodiy zonalardan masala chiqayotgan bo'lsa, keyingisi yo'l. Qo'shimcha xizmatlarni tashkil qilish evaziga direksiyaning nufuzini oshirish maqsad ko'zlangan. Biz mana endi erkin iqtisodiy zonalari muammolarini hal qilish bo'yicha endi ishni boshladik. Yuqorida aytganimdek 4.5 barobar loyihalarimiz soni oshib, bugungi kunda 91 ta loyiha erkin iqtisodiy zonasida amalga oshirilib kelinmoqda. Foydasi yoki boshqasi o'zgarishi mumkin. Shundan kelib chiqib, soliq imtiyozi ham ko'payadi yoki kamayadi. Biz yana nechta loyiha amalga oshirishimiz mumkin? Tomdi tumanida 50 gektarni erkin iqtisodiy zona hududi qilib, o'sha yerga to'liq infrastrukturani joylashtirib, loyihalarni jalb qilish ustida ish olib boramiz. Hujjatga to'langan summa zashitga olinishini belgilang. Assalomu alaykum, hurmatli O'zbek press klubi ishtirokchilari. Bugun press klub sessiyasida eng hozirgi kundagi iqtisodiyotimizdagi juda bir nozik masala erkin iqtisodiy zonalar, maxsus iqtisodiy zonalarga berilgan imtiyozlarni qo'llash va imtiyozlardan foydalanishdagi muammolar va ularning yechimlari to'g'risida gaplashib borishimiz kerak. Bugun maxsus iqtisodiy zonalar to'g'risida gaplashganimizda nafaqat biz erkin iqtisodiy zonalar va shu bilan birgalikda kichik sanoat zonalari bo'yicha ham so'z yuritishimiz kerak. Maqsad nimada? Maqsad erkin iqtisodiy zona yaxshi niyat bilan tashkil qilindi. Albatta, bu tashkil qilingan erkin iqtisodiy zonalarimiz samarali faoliyat yuritish kerak. Investitsiyalar o'zlashtirish hajmi oshishi kerak, ishlab chiqarish hajmlari ko'payishi kerak, ishchi sonlari oshishi kerak, aholimizning turmush darajasini yaxshilash uchun bu xizmat qilish kerak. Lekin afsuski, oxirgi vaqtlarda ko'plab e'tirozlarga, ko'plab murojaatlarga sabab bo'lyaptiki, erkin iqtisodiy zonalarga berilgan imtiyozlarni bekor qilinishi va imtiyozlar bo'yicha foydalanish bo'yicha muammolar mavjudligi juda ham ko'p e'tirozlarga va murojaatlarga sabab bo'lyapti. Aynan O'zbekiston Liberal Demokratik Partiyasi tadbirkorlar va ishbilarmonlar harakati sifatida bugungi press-klubda aynan shu masalani ko'tardi. Bugun ushbu press-klubimizni Navoiy viloyatida olib borayotganligimizni tashkil qilayotganligimizdan asosiy sabab ham shundaki, Navoiy viloyatida erkin iqtisodiy zona birinchilardan bo'lib tashkil qilingan va Navoiy viloyati to'lig'icha erkin iqtisodiy zonaga aylantirilgan. Shu sababli biz joyida bo'lish uchun va bu mavzuni amaliy yoritishimiz va amaliy muhokama qilishimiz uchun, demak, biz bugungi press-klubimizni Navoiy viloyatida boshladik. Navoiy viloyatida hozir markaziy studiyadan ishtirok etayotganlar Navoiy viloyat hokimligi rahbariyati, Navoiy viloyat korxona boshqarma va tashkilotlar rahbarlari, xususan bizda onlayn ishtirok etayotgan 20dan ortiq vazirlik va idoralar vakillari, hududlardan mahalliy kengash deputatlari hamda erkin iqtisodiy zonalar direksiyalarining rahbarlari va ishtirokchilari, tadbirkorlarimiz ishtirok etyapti. Men spikerlarimiz bilan tanishtiraman. Hasanov Odil aka, Ravshanovich, Navoiy viloyat hokimini birinchi o'rinbosari. Hasanov Kamoliddin aka, Navoiy viloyati hokimini investitsiya masalalari bo'yicha o'rinbosari. Abdullayev Habib aka, Navoiy viloyati erkin iqtisodiy zonasi direksiyasi rahbari. Rahimov Shavkat aka, Navoiy viloyat davlat soliq boshqarmasi boshlig'ini birinchi o'rinbosari. Biz spikerlarimizni bu tarkibda tuzganligimizdan sabab aynan erkin iqtisodiy zonalar faoliyatini tashkil qilish, maxsus iqtisodiy zonalar bilan ishlash bo'yicha bevosita mas'ul bo'lgan va hozirgi kundagi bo'layotgan murojaatlar aynan qaysi yo'nalishda
ligga qarab turib biz bugun press klubda spikerlarni tanladik hamda markaziy studiyamizga shu boshqarma tashkilot rahbarlarini taklif qildik. Endi press klubimizni boshlanishida men birinchi so'z navbatini ruxsatingiz bilan Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputati Aqshagulov aka beraman. Sababi mana bugun biz kun davomida kunni birinchi yarmida to'liq Navoiy viloyatida biz tadbirkorlar bilan tanishdik va bu hozir qanchalik darajada bugungi kunda investitsiyani muhimligi, tadbirkorlikni rivojlantirish muhimligi bo'yicha hozir qisqacha Aqshagulov aka gapirib o'tadilar. Marhamat. Press klub ishtirokchilari, mana bugun biz kuni bo'yi Navoiy viloyatidagi bir qancha tadbirkorlik subyektlarida bo'lib u yerdagi olib borayotgan ishlar bilan tanishdik, ishlayotgan ishchilar bilan yuzma-yuz suhbatda bo'ldik, sharoitlar bilan tanishdik. Bir narsaga quvondikki, o'sha tadbirkorlik subyektlarida ishlayotgan ishchilar yaxshi, sharoiti yaxshi, imkoniyatlari bor, zamonaviy texnika bilan ta'minlangan xonalari issiq joylarda ish olib bormoqda. Ular o'zlarining olayotgan oyliklariga ham, ishlayotgan sharoitlariga ham juda ham bir ko'ngli to'lib gapirdi. Lekin shu bilan birga biz yana bir narsani ko'nglimizga tugib qaytdikki, biz qanchalik tadbirkorlarimizga, ishbilarmonlarimizga, investorlarimizga e'tiborni ko'proq qaratsak, o'shanda xalqimizga ko'proq e'tibor qaratgan bo'lar ekamiz. O'shanda xalqimizning sharoiti hozirgidan ham yaxshiroq bo'lar ekan. 10 odamga, 20 odamga, 70 odamga ish o'rni yaratgan tadbirkorlarimizni ko'rib quvondik. Mana joylarda, ovullarda, qishloqlarda qancha ishsiz yurganlarga ham mana shunday ish o'rinlarini yaratadigan tadbirkorlarimiz uchun ularni qo'llab-quvvatlab imkoniyat yaratsak, ana o'shanda bizdan xalqimiz ham rozi bo'ladi deb o'ylayman. Mana bugungi press klubda tadbirkorlarimiz bo'ladimi, ishchilarimiz bo'ladimi, investorlarimiz bo'ladimi, o'zlarini qiziqtirgan savollarga imkoniyat darajasida imkon qadar yaxshi to'lig'i bilan javob oladi deb o'ylayman. Bugungi press klubdan navoiylik tadbirkorlarning umidi katta. Rahmat. Rahmat o'zingizga. Uchun rahmat. Rahmat. Albatta, bizning maqsadimiz ham, bizning partiyaning maqsadi ham, o'zi umuman hukumatimizni, davlat rahbarimizning maqsadi ham xalqimizni farovon yashashda, tadbirkorlik rivojlanishida va ko'proq ish o'rni yaratib, aholimizni rozi bo'lishida. Endi keyingi so'z navbatini men Hasanov Kamoldinnikiga beraman. Viloyat hokimining investitsiya masalasi bo'yicha o'rinbosari shu joyingizdan turib nima qilasiz? Gapirasiz. Mikrofon xohlayin bu, xohlayin. Kamoldinnik, endi qisqacha shu Navoiy viloyatidagi yaratilgan investitsion muhit hozirgi kunda investitsiyalarni jalb qilish masalasida Navoiy viloyati erishgan natijalar va muammolar to'g'risida bir qisqacha ma'lumot bersangiz, marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli press klub ishtirokchilari. Hammamizni xabarimiz bor, muhtaram yurtboshimizni qarorlari bilan 2019-yilda Navoiy viloyatini butun hududi erkin iqtisodiy zona deb e'lon qilingan edi. Ushbu qaror qabul qilinganda erkin iqtisodiy zona statusi berilibgina qolmay, bir qator soliq, bojxona imtiyozlarini qo'llanilishi ushbu bu yerda amalga oshirilayotgan loyihalarga mahalliy xomashyodan samarali foydalanish, ularni chuqur qayta ishlashni yo'lga qo'yish, yuqori qo'shilgan qiymatlik mahsulotlarni yaratish borasida bir qator soliq, bojxona imtiyozlari berilishi belgilangan edi. Bu qaror farmon o'zini natijasini berdi bizada. O'sha oldingi yillar bilan solishtiradigan bo'lsak, erkin iqtisodiy zonada amalga oshirilayotgan loyihalarning soni qarib solishtirganimizda 4 barobardan ortiq, 4.5 barobarga to'g'risini aytadigan bo'lsak, hozirgi kunda 4.5 barobarga oshdi buning natijasida. Bu 4.5 barobarga oshgandan keyin bugungi kunda hozir ushbu loyihalarning bir qismi ishga tushib, amalga oshirilib mamlakatimizning iqtisodiyotiga o'zini hissasini qo'shib, rivojlanishga hissasini qo'shib kelmoqda. Bu loyihalar doirasida amalga oshirilayotgan ishlab chiqarish va boshqa xizmatlarni ko'rsatish yerdagi amalga oshirilayotgan loyihalarimiz emas. Asosiy masala 5719 farmoni chiqqan paytida bizadagi o'sha butun hududni erkin iqtisodiy zona deb belgilanganligidan tashqari bir qator vakolatlar viloyat darajasida yechish imkoniyatlari yaratildi. Bu imkoniyatlarni yaratilishi, loyihalarni ko'rib chiqish jarayonini, loyihalarni
erkin iqtisodiy zonada joylashtirish yuzasidan qabul qilinadigan qarorlarni bir qator tezlashtirdi. Solishtiriladigan bo'lsa, oldingi davrda ushbu farmon chiqishidan oldin tartib bo'yicha solishtiradigan bo'lsak, qaror qabul qilish qariyb bir oyga surilardi. Eng tez bo'ldi degan paytimizda ham bir oy vaqt olardi. Tegishli vazirlik, idora, respublika idoralari bilan, chunki u kelishuv jarayonida kelishilgan paytida ham baribir hamma to'g'ri tushunadi bu narsani, ma'lum bir protseduralar, o'sha yerdagi byurokratik jarayonlar bor ediki, u byurokratik jarayonlar mana shu eng tez qilgan paytimizda bu loyihalarni bizaga kelib zayavka tushganidan amalga oshirilishini boshlashigacha yoki ishtirokchi maqomini olganigacha kamida bir oy vaqt talab qiladigan holat bo'lardi. Undan keyin biza mana 2 yil davomida, oxirgi 2 yil davomida hozirgi kunda eng uzoq muddatimiz bu qaror qabul qilish yoki o'sha zayavkani erkin iqtisodiy zona direksiyasi ko'rib chiqib ma'qullagandan keyin komissiyaga kiritganidan keyin eng uzoq 1 hafta ichida bu narsa to'g'risida qaror qabul qilinyapti. Bu ham o'zini samarasini berdi. Hozirda shuning natijasida bizada mana yuqorida aytganimdek 4.5 barobar loyihalarimiz soni oshib, bugungi kunda 91 ta loyiha erkin iqtisodiy zonasida amalga oshirilib kelinmoqda. Bundan tashqari, endi hozir bu yerda bu farmonni oldingi qabul qilingan farmon o'ziga yarasha turtki bo'lib viloyatni iqtisodiyotida o'sha mavjud xomashyolardan samarali foydalanish yuzasidan bir qanday yuqori turtki bo'lib 2 yil ichida amalga oshirilgan ishlarimiz shulardan iborat bo'layotgan bo'lsa, bundan tashqari eng asosiysi bizada butun viloyatni erkin iqtisodiy zona deb belgilab berilgandan keyin viloyatda erkin iqtisodiy zonani bazaviy territoriyasidan tashqari, bazaviy territoriyasi deganda Karmana tumanini nazarda tutadigan bo'lsak, 42 ta loyiha bugungi kunda amalga oshirilyapti. Undan 21 tasi Navoiy shaharga, yangi Navoiy shahar hududidan yangi erkin iqtisodiy zona hududiga qo'shib berilgan hududda bo'ladigan bo'lsa, qolgan 21 ta loyihamiz umuman erkin iqtisodiy zonaga ajratilmagan territoriyalarda, bu Uchquduq tumanida ham, Konimex tumanida ham, Nurota tumanida ham, mana kuni kecha tashkil bo'lgan G'azg'on shaharchamizda ham bugungi kunda amalga oshirilayotgan loyihalarimiz bor. Erkin iqtisodiy zona ishtirokchi maqomini olib, ushbu korxonalarni asosiy bu erkin iqtisodiy zona ishtirokchisi maqomini olgan paytidagi ularni ajidaniyasi, kutayotgan narsasi bizadan bu eng birinchi navbatda o'sha bojxona imtiyozlari, keyinchalik faoliyatini yo'lga qo'ygandan keyin soliq imtiyozlaridan foydalanishi. Hozirgi kunda hammamizda xabarimiz bor, endi bir qator hozir soliq qonunchiligida o'zgarishlar kiritilganligi natijasida 1 oktyabrdan boshlab bu bojxona imtiyozlari bo'yicha ham, soliq imtiyozlari bo'yicha ham tartiblar o'zgardi. Tartiblar o'zgarish jarayonida ayrim imtiyozlarni qo'llash bo'yicha bizani bojxona organlarimiz ham respublika bojxona organlari bilan kelishib ishni olib boryapti. Lekin baribir bu korxonalarimizni mavjud o'sha ishlab chiqarishini to'liq quvvatda davom ettirish uchun kerak bo'ladigan, faoliyatini davom ettirish uchun kerak bo'ladigan o'sha xomashyolarni olib kelishda yoki hozir loyihani amalga oshirish doirasida jarayonida kerak bo'ladigan uskunalarni bu yerga olib kirish, ularga imtiyozlarni qo'llanishi yoki faoliyati davomida yuzaga kelgan o'sha soliqlar bo'yicha faoliyatni boshlaganlari yuzasidan soliqlarni imtiyozlari qo'llanilishi bo'yicha bir qator ochiq turgan muammolik savollarimiz bor. Chunki u savollarga o'z javob topishimiz mana shu press klub o'ylaymanki bu yaxshi bir plashatka bo'ladi bunda. Chunki O'zbekiston Respublikasining investitsiyalar to'g'risidagi qonunida ham, boshqa soliq kodeksida ham, boshqa qonun hujjatlarida to'g'risidagi qonunda ham, hamma qonun hujjatlarimizda bizani bitta narsa ta'kidlab o'tilganki, asosiy ta'kidlab o'tilgan narsamiz bu yerda soliq yoki bojxonaga oid qonunchilik O'zbekiston Respublikasi hududida o'zgaradigan bo'lsa, ushbu o'zgarishlar yomonlashuv tarafiga o'zgaradigan bo'lsa, u imtiyozlarni olgan korxonalar maksimal muddati soliq kodeksida 10 yil deb belgilangan, adashmasam, saqlab qoladi degan narsani Shavkat aka agar xato bo'lsa to'g'rilaysiz. Bo'lmasam o'sha belgilangan muddatda qancha muddatga belgilangan bo'lsa, o'sha muddat tugagancha agar 10 yilgacha bo'ladigan bo'lsa, bu imtiyozlar saqlanib qolishligi qonunlarimizda belgilangan. O'ylaymanki, mana shu plashatka hozir mana shu bizani olib borayotgan muhokamamiz jarayonida respublika idoralari ham qatnashyapti. Mana O'zLiDeP partiyasiga alohida minnatdorchilik bildirmoqchiman mana shunday bir plashatkani yaratib berganlari uchun bizaga. Anchagina bu bizani qiynab turgan bugungi kunda savollarga javob topish imkoniyatimiz bo'ladi va kelgusidagi loyihalarimizni ham amalga oshirishda qanaqa shaklda biz imtiyozlarni qo'llashimiz, qanday shaklda bu
soliq imtiyozlari bo'ladimi, bojxona imtiyozlari bo'ladimi yoki boshqa bir turdagi imtiyozlar bo'ladimi, buni qo'llanilishi yuzasidan mana bu yerda o'tirgan tadbirkorlarimizga ham, loyihalarni amalga oshirayotgan korxonalarimizga ham aniq javoblarni aniq topish sal vaqt talab qiladigan muammolik momentlarimiz bo'ladigan bo'lsa, bir yo'nalishlarni belgilab olishimizga bir baza yaratadi deb o'ylayman. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Kamoldinga bitta savol bermoqchi edim-da, mana siz investitsiya masalasi bo'yicha viloyat hokimining o'rinbosarisiz. Bevosita Navoiy viloyatiga keladigan investorlar bilan o'zi suhbat qilasiz va ularni masalasini, ularni takliflarini o'zingiz eshitasiz-da. Shu qonunchiligimizda shu masala paydo bo'lgandan boshlab, paydo bo'lgandan boshlab desak sal noto'g'ri bo'lar. Bu masala yuzaga kelganda, bu muammo ko'tarilish boshlangandan boshlab investorlarni bilan ishlashda u murakkabliklar yuzaga keldimi? Hech bir investor kelib, masalan, Kamoldinaki, hozir men sizga shu viloyatga shuncha million dollar investitsiya kiritmoqchiman, ertaga yana qonun o'zgarib qolmaydimi yoki yana bir boshqa qaror chiqib yoki boshqa bir hujjat chiqib ertaga yana sizga siz mani oldimdan oqlay bo'lib qolmaysizmi degan bir qaltis savolni bo'lish holatlari bo'ldimi shu bo'yicha ham bir mana bu yerda hozir aytayotgan masalamiz hozir yuqorida to'g'ri ta'kidladingiz, investorlar bilan muloqot qilgan jarayonimizda hozir bizada o'sha 90 dan ortiq amalga oshirayotgan loyihalarimiz, undan tashqari bizada bir 15 ga yaqin istiqbolli loyihalarimiz bor, amalga oshirishimiz kerak bo'lgan, bugungi kunda muzokara olib borayotgan. Bu loyihalarning hammasini paketini hisoblaydigan bo'lsak, 500 million dollardan yuqori istiqbolli bugungi kunda amalga oshirilayotgan loyihalarimizni, erkin iqtisodiy zonani o'zida amalga oshirayotgan loyihalarni men nazarda tutyapman. Investorlarni bu savol birinchi kundan boshlab bizaga bu savolni berishni boshlagan investorlar. Mana qonun chiqdi, qonun emas, farmon chiqdi. Farmonga asosan tartib o'zgardi. Tartib o'zgargandan keyin bizani faoliyatimiz qanaqa shaklda amalga oshiriladi? Biza oldin ishtirokchi maqomini olgan bu mana 1-oktyabrdan bizaga bu joriy etilgan bo'lsa, ush kuchga kirgan bo'lsa, bu soliqda, bojxonada, tartiblarda o'zgarishlar. Undan oldin ishtirokchi maqomini olgan tashkilotlarimiz tomonidan berilayotgan asosiy savol bizaga nisbatan qanday tartibda tatbiq etiladi bu narsa? Keyingilariga bizaga aniq hozir farmon bo'yicha belgilangan hozirgi kunda kuchda bo'lgan normativ hujjatlarimiz hammasi bor, o'shanga asosan sani keyingi imtiyozlaring hozirgi kunda O'zbekiston Respublikasining soliq kodeksi bilan belgilab berilgan O'zbekiston Respublikasi maxsus iqtisodiy zonalar to'g'risidagi qonunlar bilan belgilab berilgan imtiyozlardan iborat bo'ladi degan vaj bilan ularga javob qaytaryapmiz, lekin oldingi ishtirokchi maqomini olgan, oldin ishtirokchi maqomini olib, o'sha imtiyozlar bilan bugungi kungacha faoliyat ko'rsatib kelgan korxonalar, ular ochiq savol beryapti. Ertaga bizning faoliyatimiz qanday bo'ladi degan narsani. Ularga endi hozirgi kecha kunduzda mana qonunchiligimizni yuqorida men ta'kidlab o'tdim, o'sha investitsiyalar to'g'risidagi qonunimizda ham, boshqa qonunlarimizda ham, soliq kodeksimizda ham bu masalalar keltirib o'tilgan. Imtiyozlar agar soliq yoki bojxona ma'murchiligi bo'yicha yomonlashtiruvchi holatga olib keluvchi qanaqadir normativ huquqiy hujjatlar qabul qilinadigan bo'lsa, bu jarayon o'zini o'sha oldingi, ya'ni ishtirokchi maqomini olgan davrdagi qanaqa imtiyoz bunga imtiyoz bilan bu kirgan bo'lsa, o'sha imtiyozlarni saqlab qolinishi. U imtiyozlarni maksimal nisroki 10 yilgacha bo'lishligi cheklov bor. Erkin iqtisodiy zonani o'sha paytdagi imtiyozlari 15 yilgacha berilgan bo'lishi mumkin edi. Bu yerda summa investitsiyadan bog'liq bo'lib, o'sha 10 million dollardan yuqori investitsiya kiritadigan bo'lsa, bu 15 yilgacha ayrim soliq turlari bo'yicha bu yerda imtiyozlar belgilangandi. Lekin o'sha narsalar hozirgi kecha kunduzda qonunchiligimiz bo'yicha 10 yilgacha maksimal nisroki saqlab qolinishi to'g'risida tushuntirishlarni olib boryapmiz. Endi bu narsani bu savollar qiynab turibdi har bitta investorni ham i bugungi kunda loyihani amalga oshirganlarni ham. Shu bilan birga bizada yana bitta bu yerda 15 ga yaqin istiqbolli loyihalar to'g'risida hozir men gapirib o'tdim. Istiqbolli loyihalarimizda amalga oshirayotgan, biz muzokarani boshlagan paytimizda ular bilan endi har bitta investitsiya loyihasini agar bir muhokama qiladigan bo'lsak, u investitsiya loyiha g'oyadan to loyihaga aylanganligicha ma'lum bir vaqt talab etadi. Albatta. U ma'lum bir vaqt talab etadi. Muzokaralar, bu ko'p izlanishlar, o'sha tashabbuskor tomonidan o'rganishlar o'tkazilishi, O'zbekistonning qonunchiligini o'rganishi, boshqa masalalari. O'sha jarayonda bizada mana muhokamalarni boshlaganimizda, muzokaralarni boshlaganimizda bu
qonunchiligimizdagi imtiyozlar boshqa edi, hozir boshqa bo'lgan natijasida ham ular qayta ko'rib chiqishga majbur bo'ldik degan investorlarimiz ham mavjud. Ularni hozir o'ylaymanki biz muzokaralarni yana ham davom ettirib, ularga o'sha maksimal qulay sharoitlarni yaratib, bu loyihalarni hammasini oxiriga yetkazishdi, choralari ko'riladi baribir. Lekin bu narsa investorlarni qiynab kelyapti. Savol bu tabiiy ravishda yuzaga keladigan savol, bu ularni bizaga berib, bizani ham ochiqni aytadigan bo'lsak, ayrim paytda nima deydi? Burchakka ketib qo'yadigan savollardan biri bo'lyaptilar. Rahmat. Endi yana bu umumiy respublika bo'yicha bu erkin iqtisodiy zonalarda bo'layotgan holat masalasida investitsiyalar va tashqi savdo vazirligidan onlayn bizda ishtirok etyaptimi vakillar? Davlat soliq qo'mitasi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. O'zingizni tanishtirib. Davlat soliq qo'mitasidan Dadaqal Ulug'bek. Ulug'bek aka, mana hozir fikrlarni eshitdingiz, men boshida ham ta'kidlab o'tdim. Ko'p murakkabliklar yuzaga keldi. Shu soliq kodeksi qabul qilindi. Soliq kodeksi qabul qilingan vaqtda erkin iqtisodiy zona ishtirokchilariga berilgan imtiyozlarni ko'p qismi bu yerda o'zini kuchini yo'qotishni boshladi. Lekin soliq kodeksida maxsus iqtisodiy zona ishtirokchilari uchun qo'llaniladigan imtiyozlar bo'yicha alohida bob bor va bu joyda qaysi soliq turlaridan ozod qilinganligi bu yerda ko'rsatib o'tilgan va buni bevosita tatbiq qilinishi ham bu yerda yozilgan. Lekin dastlabki hujjatlarda, qarorlarda soliq imtiyozdan berilgan imtiyozlar bo'yicha soliq turlari ko'p bo'lgan. Va o'z navbatida vaqtni o'tishi davomida qaysidir soliq turlari bekor qilinishi natijasida o'ringa o'rin boshqa soliq turlari joriy qilinish hisobiga u o'ziga berilgan dastlabki soliq imtiyozlarini yo'qotib qo'ydi. Garchi xuddi o'sha yo'nalishda bitta solig'i bekor qilib ikkinchi solig'i yaratganimiz hisobiga biz soliq siyosatida o'zgarish amalga oshirgan bo'lsak ham, lekin nimada oxir oqibat natijada investor dastlabki kutgan soliq imtiyozidan mahrum bo'ldi. Va yangi kutilmagan soliq turlariga u ro'para bo'ldi. Shu borada soliq qo'mitasida munosabat qanaqa? O'zi umuman bizga baribir investorlarimizning ko'payishi, o'zi umuman investitsiyalarni O'zbekistonga jalb qilinishi, mahsulot ishlab chiqarish hajmlarini oshirishi, ish o'rinlarini yaratilishi baribir hozirgi kundagi hamma jihatdan, hamma idora uchun, ijro organlarini hamma bo'g'inuv uchun va parlament uchun ham, hamma butun davlat rahbarimiz boshchiligida hamma uchun bu muhim masala sifatida turibdi. Shu bo'yicha sizlarda qanaqangi bir izoh bor? Marhamat. Umuman olganda to'g'ri aytib o'tdingiz, mana so'nggi yillarda soliq sohasida ham ko'p islohotlar bo'lib o'tmoqda. Aynan shu yangi soliq kodeksini qabul qilinishi ham shu olib borilayotgan islohotlar bilan bevosita bog'liq. Men umuman olganda hozirgi so'nggi o'zgarishlarda asosan soliq masalalari umumiy har bir soliq to'lovchi bo'yicha soliq yuklarini bir xillashtirish, maksimal darajada shu o'zaro munosabatlarda iqtisodiyotda soliq yukini pasaytirishga qaratilgan. Endi soliq imtiyozlari masalalariga to'xtaladigan bo'lsak, aynan shu erkin iqtisodiy zona ishtirokchilarida ko'plab haqiqatda shu murojaatlar ham kelib tushyapti. Bu masalaga to'xtaladigan bo'lsak, umuman olganda hozir hukumat darajasida ishchi guruh tuzildi. Aynan erkin iqtisodiy zona ishtirokchilari tomonidan soliq imtiyozlarini qo'llanishi, soliq va boshqa imtiyozlarni qo'llanish masalalari yuzasidan hozir hukumat topshirig'iga asosan tegishli vazirlik va idoralar mutaxassis xodimlari ishtirokidagi ishchi guruh tuzilgan. Aynan ishchi guruh o'z faoliyati davomida shu masalalarga aniqlik kiritdi. Ulug'bek aka, sizga sal boshqacharoq savol beraydi, mana qarang. Masala nimada ketyapti? Masala hozirgi kunda 21 ta erkin iqtisodiy zonada respublika bo'yicha. Jami hozir menga berilgan ma'lumotlar bo'yicha 1-noyabr holatiga 409 ta loyiha ishga tushgan. 409 ta loyiha ishlayapti. Va amalga oshirilayotgan loyihalar soni 466 tani tashkil qilyapti. Endi qarang, respublikamiz bo'yicha tadbirkorlik subyektlarining soni
Demek 400 minge yakın bo'ladigan bo'lsa, soliq to'lovchilarimiz nuqtai nazardan, soliq to'lovchi nuqtai nazardan. Biz hozir bu minge yakın korxonaga imtiyozini tiklab berishimiz qanchalik darajada bu byudjetimizga ta'sir ko'rsatadi. Masala shunaqa tomonlama tahlil qilaylik. Agar biz imtiyozni tiklab bersak bu korxonalarga yoki imtiyozlarni joriy qilish masalasini ijobiy hal qilish agar masalasi ko'tariladigan bo'lsa, bu qanchalik darajada bizani byudjetga tushadigan solig'imizga ta'sir ko'rsatadi? O'rtacha bir yilda shu agar to'g'ridan to'g'ri imtiyoz qo'llagan imtiyozlarni bo'yicha hisob-kitob qiladigan bo'lsak, 600-700 milliard atrofida bo'ladi endi bu taxminiy summa haqida. Chunki har bitta korxonani o'z faoliyatidan kelib chiqib, uni foydasi yoki boshqasi o'zgarishi mumkin. Shundan kelib chiqib, soliq imtiyozi ham ko'payadi yoki kamayadi. Buni faoliyatidan kelib chiqadi. Nu, umuman olganda shu 600-700 milliard atrofida bo'ladi. Hozir aytib o'tganimdek, aynan sizga misol hozirgi kundagi holat bo'yicha gapiradigan bo'lsak, erkin iqtisodiy zonalarga soliq imtiyozlarini tatbiq etish masalasidan ishchi guruh tuzilgan. Aynan ishchi guruh o'zini yaxshi, Ulug'bek aka shu ishchi guruhga taklif bo'lardiki, biz agar qaysi turdagi soliq imtiyozlarini beradigan bo'lsak, qancha davlat byudjetimiz zarar ko'radi yoki bo'lmasa qancha byudjetimizga tushishi kerak bo'lgan tushumlar o'zini o'sha joyini topmaydi yoki bo'lmasa byudjetimizda qanaqa bir o'zgarish bo'lishi to'g'risida ham tahlillar kiritilsa, yaxshi bo'lardi. Buni alohida tahlil qilish kerak. Endi so'z navbatini Navoiy erkin iqtisodiy zonasi direksiyasi rahbariyatiga so'zni bersak, mana Nazirjon aka, mana aytingchi, hozir sizlarda bu boradagi muammolar mana ko'p, mana ijtimoiy tarmoqlarda ko'p o'sha murojaatlarni ko'ryapmiz va bu yo'nalishda muammolarga birinchi bo'lib duch keladigan idora sizlar, ya'ni direksiya. Chunki har kuni u korxonalar bilan ishlaysizlar, har kuni ularni eshitasizlar. Shu uchun bu borada qanaqangi holatlar bo'lyapti hozir? Masalan, siz sal detalliroq qilib agar tushuntirib berganingizda yaxshi bo'lardi. Boshlanishida qaysi turdagi soliqlar bo'yicha imtiyozlar berildi va hozirgi kunda qanaqangi soliqlarga ular duch keldi? Shu masala bo'yicha bir fikr bildirib o'zingiz ma'lumotlaringizni aytsangiz, marhamat. Assalomu alaykum press klub ishtirokchilari. Rahmat tashkil qilganlaringiz uchun. Avvalambor bu muammo anchadan beri kuzatilib kelayotgan muammo edi. Ya'ni prezidentimizni o'tgan yilki 57-19 farmon chiqqandan keyin bizlarga bir qancha soliq imtiyozlari, boshqon imtiyozlari berildi. Ya'ni buni natijasida 57-19 2009-yil chiqqan bo'lsa, bir yil o'zida 2008-yil tashkil qilingan iqtisodiy erkin iqtisodiy zona, ya'ni oxirgi 10 yilda qilgan natijasi, ya'ni 34 ta korxonani biz 1 yil o'zida 30 tadan ziyod korxona ishtirokchi maqomini oldi. Ya'ni buning kesimida hozirgi kunda 91 ta korxona va 91 ta korxonani 114 ta loyiha bilan ishlayapmiz. Ularni 45 ta loyiha ishga tushgan, ya'ni ishlab chiqarish hajmi shunga nisbatan o'tgan yilga nisbatan 164% oshgan, ya'ni 1.5 trilliondan biz 2 trillionga chiqdik 9 oylik natijaning o'zida. Bu demak ishlab chiqarish hajmlari bo'yicha. Ishlab chiqarish hajmi. Eksport hajmlari hajmi ham 10 milliondan 21 millionga chiqdi. Ya'ni 104% oshish natijasi erishdik. Eksport hajmi ham shuncha 20 endi albatta bu o'sha 59 natijasi bo'ldi. Demak, investorlarning ishonchi, masalan, chet el tajribasini olganimizda Yevropa asosan ularga risk averse degan narsa bor, ya'ni 5 yil davomida kuzatadi o'zgarishlarni, qonunchilikda o'zgarishlarni, o'sha balki investitsion muhitni o'zgarishini, investorlar oqimini kuzatadi. O'shanga qarab O'zbekiston hali kuzatuv davrida edi. Ya'ni shu kuzatuv davrida ham O'zbekistonga ishonch bildirib, Hindistondan, Koreyadan даже hattoki biz Kanadadan investorlarni qabul qildik. Ya'ni bu o'sha 57-19 da aniq berilgan imtiyozlarga to'xtalib o'tayotgan bo'lsak, demak, asosiy imtiyozlardan bittasi daromad solig'i, ya'ni hozirgi kunda 15% tashkil qilayotgan daromad solig'i va mulk solig'i, yer solig'i bu soliqlardan ozod bo'ladi. Ozod bo'lgandi 57-19 bilan. Demak, kichik biznes tadbirkorlari uchun yagona soliq yagona soliqdan ham ozod edi.
boshqona to'lovlarda, ya'ni o'sha texnikalarini o'sha aborzona olib kirishdagi asbob-uskunani olib kirishda boshqona to'lovlaridan ozod, undan tashqari xomashyo olib kirishda xomashyoda qanaqadir boshqona to'lovlari bo'lsa qo'shiladi deymiz, o'sha boshqona to'lovlaridan ozod edi ular xomashyosida. O'sha butlovchi qismlarda, hattoki qurilish jarayonida O'zbekistonda ishlab chiqarilmayotgan qurilish materiallarida ham boshqona to'lovlaridan ozod edi. Edi. Endi hozirgi kunda bularni bekor bo'lganlardan biri daromad solig'i, ya'ni o'zi daromad solig'i bekor bo'libdi. Va boshqona to'lovlarida hozircha olib kirayotgan o'sha butlovchi qismlari abordoniyasiga nisbatan ligotalar qolgan, ya'ni yaqinda qaytadan tiklab berildi. Boshqonaga avvalo rahmat aytamiz bu sohada. Bir buncha qiyinchilikka uchragan edik, qaytadan tiklab berildi. Lekin kirib kelayotgan mahsulotlarga nisbatan, ya'ni xomashyosiga nisbatan faqat eksport qilishi mumkin bo'lgan hajmiga Endes qaytarib berdi. Endesdan ham, ya'ni o'sha qo'shimcha qiymat solig'i, qo'shimcha qiymat solig'ini ham hisobga olish mexanizmi hozirgi holatda ishlamayapti. Hozir hisob, demak, zachyot mexanizmi ishlamayapti. Ha, zachyot mexanizmi ishlamayapti. Ya'ni uni sabablari bo'yicha bir rasmiy idoralar bilan bir nima ko'rmadinglarmi bu maslahatlashib? Bu bo'yicha hozir ba'zi korxonalar o'zini ishlarini olib boryapti, ya'ni sud jarayoni orqali o'sha amalga oshirish ustida qaytadan tiklashga harakat qilyapti. Ba'zilarida o'sha hozirgi oxirgi ma'lumotlarga tayanayotgan bo'lsak, ya'ni shu yuqori tashkilotlardan topshiriq keldi, hozir chuqur o'rganish erkin savdo zonalarini rivojlanishini va qo'llangan soliq qo'llangan imtiyozlar tizimini qaytadan chuqur o'rganish bo'yicha hozir topshiriq kelgan va imkon qadar o'sha imtiyozlarni qo'llash bo'yicha qayta ko'rib chiqib imtiyozlarni qo'llash choralari bo'yicha topshiriq kelgan. Ya'ni bu topshiriq to'g'ridan to'g'ri prezidentimiz o'zidan kelgan. Ya'ni o'rganishlar hozir jarayonida, biz yaxshi natijalarni kutib turamiz. Rahmat. Odil aka, mana siz bevosita viloyat hokimini moliya iqtisodiyot va kambag'allikni qisqartirish masalasi bo'yicha mas'ulsiz, hokim o'rinbosarisiz. Mana aytingchi, bu boradagi muammoni hal etish, moliyaviy barqarorligi ta'minlash, viloyatdagi kambag'allikni qisqartirish va iqtisodiy taraqqiyotiga qanchalik darajada ta'sir ko'rsatadi yoki salbiy ta'siri yoki ijobiy ta'siri bo'yicha sizningi fikr qanaqa? Chunki baribir sizni tushunamiz, baribir soliq tushumi ko'payishi baribir siz moliya sohasini, iqtisodiyot sohasini kompleks rahbarisiz. Baribir bu masala siz uchun juda dolzarb. Lekin yana bir jihati borki, kambag'allikni qisqartirish, ish o'rinlarini yaratilishi, aholini daromadlarini oshirishi masalasi ham, aynan bu masala ham siz mas'ul bo'lgan kompleksga tegishli masalada. Shuning uchun hozirgi muammo qanchalik darajada hal etish muhim. Shu bo'yicha o'zingiz fikrlaringizni bildirsangiz, marhamat. Assalomu alaykum, press klub. Rahmat avvalambor Navoiy viloyatiga tashrif buyurib. Mana bugungi kundagi eng dolzarb masala mana shu erkin iqtisodiy zonalarimizda asosiy shu maqsadi chetdan investorlarni jalb qilib ishlab chiqaradigan mahsulotini imkon darajasida mahalliylashtirish asosiy bizda aytadi maqsadimiz edi. Bugungi kunda o'zi aytildi, o'sha soliq to'lovlari bo'yicha boshlanishda prezident farmonlaridan keyin soliq turlaridan imtiyozlari bugungi kunda endi qo'llanilmaydi, chunki soliq qonunchiligiga o'zgarish kiritilgandan keyin. Endi buni biz iqtisodiy jihatdan agar hisob-kitob qiladigan bo'lsak, bu byudjetimizga Navoiy viloyatining byudjetiga qo'shimcha tushum tushishiga, ko'proq tushishiga olib keladi. Lekin buni yutqazadigan tarafi, hozirgina o'zingiz ham ta'kidlab o'tdingiz, aholini ish bilan ta'minlashga bevosita ta'sirini o'tkazadi, salbiy ta'sirini o'tkazadi. Sababi shu bizga kirib kelayotgan investorlarimizni qiziqtiradigan narsa, birinchi navbatda ishlab chiqaradigan mahsulotini bozorda yoki chet bozorlarda tan narxini arzon qilishiga olib kelardi. O'z-o'zidan bu mahsulot narxi oshishi imtiyoz soliq imtiyozlaridan foydalanmaganligi uchun bu o'z-o'zidan tan narxini oshishiga olib keladi. Bevosita
investorlarni qiziqtirish sal qiyin bo'lyapti bizga. Mana oldingi yillarga o'z taxminini aytib o'tyaptilar. Shu boshlanishda 4 karraga yildan yilga investorlarni jalb qilish bizda o'sha kirib kelish imkoniyati mavjud. Lekin biz mana shu 2020 yilda boshidan soliq qonunchiligiga o'zgarishlarga kiritilgan o'zgarishlarga aslan ko'p imtiyoz hamda bojxonalardan ozod qilingan imtiyozlar bekor qilingandan keyin bugungi kunda investorlarning qiziqishi pasaydi. O'z-o'zidan viloyatda bu ham iqtisodiga ta'sirini o'tkazadi. Endi 90 aytganda Navoiy viloyati butun erkin iqtisodiy zona hisobiga aylantirilib, u iqtisodiy zonaning maqomini olgandan keyin bevosita imtiyozlardan foydalanish uchun bitta biz Navoiy erkin zonani o'zida emas, boshqa tumanlarimizda ham qiziqishlar boshlangandi. Lekin bugungi kunda bu 90 aytishimizga to'xtab qoldi. O'sha uchun bu shaxsan meni o'zimning fikrim, bu bevosita biz o'sha vazirlik hamda idoralarga murojaat qilib, mana shu soliq imtiyozlarini tiklab berish bo'yicha murojaat qilganmiz. Bu faqat o'sha daromad solig'idan qolaversa, qolgan ya'ni mulk solig'lar, lekin endi qo'shimcha qiymat solig'idan emas. Qo'shimcha qiymat solig'idan o'zim Nazirjon juda to'g'ri aytdilar. O'sha chetdan kirib kelgan ya'ni o'sha oborudonlarga qo'llanilgan soliqni cheklab qaytarib zashoq qilib berishdi biz taklif qilib kiritganmiz. Bu faqat eksport qiladigan qismidan emas, hammasidan. O'sha uchun bu bugungi kunda bizni Navoiy viloyatiga agar bizni takliflarimizdan kelib chiqib, respublika miqyosidagi mana shu investorlarni ko'proq jalb qilish maqsadida erkin iqtisodiy zonalar maqomini olgan korxonalarimizga imtiyozlar agar qayta tiklanib berilsa, bu viloyatning iqtisodiga ko'proq ta'sir o'tkazadi. Salbiy emas, ijobiy tomonga. Rahmat Odil aka, mayli bir nima masala bor. Hozir mana 1000 ga yaqin bizani nimamiz? 1000 ga yaqin bizni erkin iqtisodiy zonaning ishtirokchilari shu kungacha kelganlarda. Lekin bizda hozir Navoiy viloyatida erkin iqtisodiy zona ishtirokchisi sifatida e'tirof qilib, ularni qabul qilib, biz o'sha erkin iqtisodiy zona ishtirokchisi sifatida qabul qilishimiz mumkin bo'lgan loyihalar soni nechta bo'lishi mumkin? Va Nazirjon aka, masalan sizda bir tahlil bormi? Masalan, necha gektar yerni erkin iqtisodiy zonaga ishtirokchiga berish mumkin va necha gektar berildi? Agar yer nuqtai nazardan olib qaraydigan bo'lsak, agar loyiha nuqtai nazardan olib qaraydigan bo'lsak, qancha bizda loyihamiz amalga oshyapti va biz yana nechta loyiha amalga oshirishimiz mumkin? Shu masala bo'yicha bir ma'lumotingiz bo'lsa aytsangiz, marhamat. Albatta bizani bu tahlilimiz bor. Erkin iqtisodiy zonani ikkita bazaviy territoriyasi bor, ya'ni Karmana hududida 564 gektar, shundan 200 gektar infrastruktura. Qolgan 364 gektari o'sha zavod, fabrikalar qurish uchun moslashtirilgan, to'liq infrastruktura bilan ta'minlangan hudud. Karmana hududi bu. Shu Karmana hududida o'sha 664 gektarini hozirgi holati yarimi faqat biz ajratib berdik, ya'ni yarimini biz 59 farmoni butun viloyatimiz erkin iqtisodiy zonaga aylantirilgandan keyin o'sha 15 maydan keyin bunaqa natijaga erishganmiz. O'sha ajratib berish, yer ajratib berish tartibi, ya'ni viloyat hokimiyatining o'ziga berildi. Ya'ni bu albatta qog'ozbozlikda byurokratiyani qisqartirildi. Imkoniyat 59 bizda nafaqat boshqona to'lovlari, ya'ni soliq to'lovlari, hattoki bizda Navoiy viloyatini o'ziga imkoniyat berdiki, loyihalarni to'g'ridan-to'g'ri amalga oshirilishga, loyihalarni qabul qilishga o'zimizni kriteriyaga asoslangan. Nazirjon aka, mana qarang, hozir 664 gektar avvalgi erkin iqtisodiy zonaning hududi bo'lgan. Hozir butun Navoiy viloyati erkin iqtisodiy zonaga aylantirilgandan keyin loyihalar joylashtirilishi mumkin bo'lgan yer maydonlari bosh rejaga asosan, baribir loyihalar bosh rejaga asosan joylashtiriladi. Shu tahlil qilinganmi? Viloyatda masalan 11 ta shahar tuman bo'ladigan bo'lsa, shu 11 ta shahar tumanda erkin iqtisodiy zonani kriteriyasiga mos keladigan loyihalarni amalga oshirish uchun mumkin bo'lgan yer uchastkalarini maydonini hisoblab ko'rmadinglarmi? Bu borada hozirgi kunda o'sha ba'zi territoriyasidan tashqarisiz aytgan 11 ta tuman shaharda 41 gektardan ziyod joyda biz loyihalar joylashtirganmiz, ya'ni 25 ta korxona, 28 ta loyiha joylashtirilgan. Bundan tashqari infrastrukturaga mos bo'lgan joylardan, ya'ni biz hozir Tomdi tumanidan 50 gektarni erkin iqtisodiy zona hududi qilib, o'sha yerga to'liq infrastrukturani joylashtirib, loyihalarni jalb qilish ustida ish olib boramiz. Lekin
savolingizga erkin iqtisodiy zonani a'zosi bo'lish, ya'ni butun Navoiy viloyati erkin iqtisodiy zonani zona bo'lib belgilab berilgandan keyin, ya'ni bu nima imkoniyat berdi? Bizada qazilma boyliklarimiz ko'p. Ya'ni qazilma boyliklarimiz granit toshi, aytaylik marmar toshi yoki oltinni qazib olish, har qanaqa o'sha nodir metallarni qazib olish ham demak zavodlarni o'sha karyerani yonida joylashtirish imkoniyati bor, ya'ni u erkin iqtisodiy zona a'zosi bo'lishi mumkin. Karyerdan tashqari faqat ishlab chiqarish, qayta ishlash uchun biz erkin iqtisodiy zonani a'zosini berishimiz mumkin. Bu degani tahlilimiz butun viloyatni infrastruktura bor joyga biz erkin iqtisodiy zona berishimiz mumkin. Masalan, shunaqangi loyihalar bo'lishi mumkin-da, men yana buni qayta-qayta savolni berayotganim, odatdagi shunaqangi loyihalar bo'lishi mumkin, unga kommunikatsiya kerak bo'lmasligi mumkin, yoki aynan o'zi bitta cho'l hududda yoki hech qanday kommunikatsiya bormagan hududda o'zi infratuzilma yaratib turib, o'zi qanaqadir loyihani amalga oshirishi mumkin-da. Demak, viloyatda xohlagan nuqtasidan, demak, hozir yer ajratib berish imkoni bor, agar shunaqa loyiha tashabbuskori bo'ladigan bo'lsa, to'g'rimi? Albatta. Bu ma'muriy kengash viloyatni o'zi ko'radi, viloyat qaror qabul qiladi va hech qanaqangi investorga loyihani amalga oshirish bo'yicha muammo bo'lmaydi. Men bu savolni berishimdan maqsad bor edi. Sabab nimada? Biz bergan yerimiz shu kungacha berildi-da. Yana bizni berishimiz mumkin bo'lgan yerlarimizning soni berilgan yerga nisbatan u bir necha 10 karra, 100 karra ko'p. Bosh reja ishlab chiqilgan bo'lsa, bosh rejada ko'rsatilgan joylar nuqtai nazardan ham, agar bosh reja ishlab chiqilmagan bo'lsa, ishlab chiqilgan bosh rejada joylashtirish mumkin bo'lgan loyihalarimizni soni jihatdan ham hisob-kitob ko'radigan bo'lsak, shu kungacha qilgan ishlarimiz dengizdan tomchi deb o'ylayman men. Chunki bu bizda sanoatni rivojlantirish baribir muhim ustuvor yo'nalish hisoblanadi. Shu nuqtai nazardan hali bizga bu avvalgi berilgan investorlar oldiga o'zimizni mavqeyimizni asrab qolish uchun imtiyozlarni tiklash masalasi birinchi masalaga, birinchi kun tartibidagi masalaga ko'tarilishi bilan birga va keyingi ishtirokchi sifatida bo'lish xohishi bor bo'lgan, yana investorlarni oqimini O'zbekistonga jalb qiladigan yo'nalishda ishlashimiz uchun ham baribir bu erkin iqtisodiy zonalarni imtiyozlarini tiklash masalasi ham muhimmi yoki muhim emasmi degan savolni berdim men. Shu nuqtai nazardan. Demak, albatta buni javobi o'zida turibdi. Erkin iqtisodiy zonalar o'sha qaysidir qismi soliqqa to'lov qismidan davlat byudjetida kam tushum tushayotgan bo'lgan taqdirda ham, lekin ishlab chiqarish o'zimizda lokalizatsiya bo'lishi har bir mahsulotni, ya'ni o'sha bu keyinchalik iqtisodiyotimizda keyinchalik buni foydasi 10 karra 100 karra bo'lib ehtimoli, bu ehtimol emas, bu bizning analizimizda aniq ko'rsatib beriladi. Rahmat. Investitsiyalar va tashqi savdo vazirligi ulandimi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Men investitsiyalar va tashqi savdo vazirligida erkin iqtisodiy zonalar rivojlantirish boshqarmasi boshlig'iman, O'tiyev Azamat. Uzr. Azamat aka, assalomu alaykum. Azamat aka, mana Yerovkada edim, Qashqadaryo viloyatida. O'shanga men salom qildim. Ulanganingiz uchun avvalambor rahmat Azamat aka. Mana hozir biz shu kundagi siz bilan telefon orqali gaplashgandagi masalani hozir muhokama qilyapmiz. Bevosita Navoiy viloyatidamiz hozir. Mana bu yo'nalishda mana hozirgi o'sha soliq imtiyozlarini qo'llash masalasi va soliq imtiyozlarini tiklash masalasi, bu avvalgi ishtirokchilarga tiklab berish va keyin ishtirokchilik xohishini bildirayotganligi, bu yana joriy qilish masalasi bo'yicha bugun gaplashib olishimiz kerak. Hozir vazirlik idoralari ishtirok etyapti. Shu borada sizda fikrlar qanaqa, murojaatlar qanaqa, qanday hozirgi kundagi investitsiya va tashqi savdo vazirligidagi holat qanaqa bu investorlar bilan ishlash bo'yicha, o'zi umuman O'zbekistonni investitsiyaviy muhitiga bu yo'nalishdagi qilingan o'zgarish qanaqangi darajada ta'sir ko'rsatdi, shu masala bo'yicha bir axborot bersangiz, marhamat Azamat aka. Soliq imtiyozlarini tiklash bo'yicha murojaatlar bo'yicha gapirmoqchiman. 50 dan ortiq erkin iqtisodiy zona ishtirokchilari tomonidan murojaatlar kelib tushgan vazirligimizga. Ularga qonunchilik bo'yicha javoblar berilgan, ularni haq huquqlari borligi, ularni imtiyozlardan foydalanish bo'yicha qonunda, mana bu Soliq kodeksiga kiritilgan o'zgartirish va qo'shimchalarda 4-bandida yozganlik hammasini keltirib o'tganmiz, lekin bu amalda ishlamadi. Joylarda davlat soliq organlari tomonidan qabul qilinmadi bu javoblar. Endi murojaat qilganlarni ishlamagandan keyin sudga berganlari ham bor orasida. Sudga endi imtiyozlarni albatta tiklash kerak. Bu erkin iqtisodiy zonalarni jozibadorligiga ta'sir qiladi. O'zbekiston muhit va uni xalqaro arenadagi imijiga ham juda katta ta'sir qiladi.
Bu arada biz yakın arada 2-3 marta murojaat qilganmiz administratsiyaga, vazirlik mahkamasiga, adliya konstitutsiya sudgacha murojaat qilish bo'yicha ombudsmanga ham murojaat qilganmiz. Oxirgi murojaatimiz davlat rahbariga bo'lgan, rahbardan fishka tushdi. İmtiyazlar tiklanışı topşırıq verildi. Hazır bu arada işçi grup təşkil kılınan Moliya Vazirliği başçılığı da hazır biz muammalarını çukur örgənib bu boyunca bir karar loyihası işləb çıxıb yakın arada Vazirliği Mahkəməsi'ni kırtamız. Hazır biznes ombudsmandan bizdə iştirak etdiyən var mı? Maxsus iqtisodiy zona iştirakçılar tarafından müracaatla kep düşkən şu masala boyunca. Yani bunda kotarılgın asasi masala erken iqtisodiy zona iştirakçılar tomonidan ularga berilgan imtiyozlarni o'sha imtiyoz muddat tugaguniga ishtirokchi maqomini olgan paytda mavjud imtiyozlarni imtiyoz muddati tugaguniga qadar foydalanish huquqidan huquqini ta'minlash masalasi bo'ldi. Ya'ni bunda holat qanaqa? Mana oldin misol uchun prezident farmoni 1853 bilan maxsus iqtisodiy zona ishtirokchilariga imtiyozlar berilgan, o'sha ro'yxat ko'rsatilgan. Keyinchalik mana 61 sonli farmon bilan 1-oktyabrdan yangi imtiyozlar joriy qilinishi belgilandi. Ya'ni bu yerda oldingi imtiyozlar bilan yangi imtiyozlarni o'rtasida oldin mavjud bo'lgan bir 3-4 ta imtiyoz chiqib ketgan. Shunday. I maxsus iqtisodiy zona ishtirokchilari tarafidan o'sha chiqib ketgan imtiyozlardan ular demak ishtirokchi maqomini olgan paytda ular bo'lganligi uchun toki imtiyoz muddatlari tugagunga qadar foydalanish ni ta'minlash so'ralgan. Ya'ni misol uchun mana imtiyoz summasiga qarab ishtirokchilarga 3 yildan 10 yilgacha imtiyozlardan foydalanish huquqi berilgan. Bu masala bo'yicha nimaga muammo bo'lgan? Chunki soliq va bojxona idoralari tarafidan fikrlar bildirilgan, ya'ni 1-oktyabrdan boshlab o'sha soliq kodeks va maxsus iqtisodiy zona qonunida belgilangan imtiyozlar qo'llaniladi deb aytilgan. Shuning uchun ishtirokchilar tarafidan o'sha o'zini qonunda belgilangan huquqi, ya'ni maxsus iqtisodiy zona to'g'risidagi qonun bilan huquqlar belgilangan. Ya'ni ishtirokchi maqomini olgan paytda mavjud imtiyozlardan toki imtiyoz muddati tugaguncha ular foydalanishi mumkin. Demak, mana yuqorida investitsiya va tashqi savdo vazirligi hamda Davlat soliq qo'mitasi vakillari aytib o'tishdi. Prezident administratsiyasini ko'rsatmasiga ko'ra maxsus ishchi guruh tashkil qilingan, maxsus iqtisodiy zona ishtirokchilarining huquqlarini faoliyatdagi muammolarni bartaraf etish bo'yicha ushbu ishchi guruhda biznes ombudsman vakillari ham qatnashyapti i o'zini xulosasini ham berdi. Ya'ni pozitsiya shunaqaki, shu maxsus iqtisodiy zona ishtirokchilarining qonun huquqlarini soliq va bojxona idoralari tomonidan ta'minlash masalasi. Sardor aka, hozir mana hozir aytildi, mana investitsiya va tashqi savdo vazirligi vakili Azamat aka aytdilarki, sudga ham berildi bu boradagi masalalar o'sha ishtirokchilar tomonidan. Sudni munosabati qanday? Biz bugungi press klubimizga sudni taklif qilmagan ekanmiz. Sudni munosabati qanaqa? Sud bir jarayon bo'ldimi? Sizlar ishtirok etmadinglarmi birorta aynan shu masala bo'yicha sudlarda? Hozirgi kunda biz ishtirok etgan jarayon mavjud emas. Mavjud emas. Rahmat Sardor aka. Faoliyat bo'yotganligi uchun hozirda shu ishchi guruhga xulosa kiritildi. Shu natijasiga ko'ra keyingi faoliyat amalga oshiriladi. Rahmat. Endi baribir nima uchun sudni munosabati qanday deyotganim, baribir investor agar o'ziga berilgan imtiyozni sud orqali undirib olish uchun shuncha yugurishi, shuncha u mashaqqat kechishi, bu ham baribir O'zbekistonni imijiga, mavqeiga baribir salbiy ta'sir ko'rsatadi, ijobiy ta'sir ko'rsatadi deb biz aytolmaymiz. Endi bu boradagi fikrlar bo'yicha Moliya vazirligi vakillariga so'z beramiz. Marhamat, Moliya vazirligi bormi? Viloyat adliya boshqarmasini boshlig'i. Biz vazirlikka ham taklif qilgan edik. Mana hozir masalani ko'ryapsiz-da. Hujjatlarni bir-biriga zid kelishi yoki bo'lmasa birinchi berilgan imtiyozni qo'llanilishi va qo'llanmasligi, berilgan imtiyozdan bekor bo'lib ketishi, o'rniga boshqa u yuklarni yuzaga kelishi masalalari bo'yicha mana hozir o'z amaldagi holatni ko'ryapsiz. Hozir boshqa viloyatlarga ham so'z beramiz. Shu yo'nalishda sizlarda bir tahlillar o'tkazilganmi yoki bo'lmasa o'zingizning fikringiz qanaqa shundan kelib chiqib turib? O'zi umuman adliya nuqtai nazardan shu qonunchilikni to'g'ri ishlashi nuqtai nazardan sizlarga munosabat qanaqa? Xo'p, mana hozir juda keskin
buni muhokamaga sabab bo'layotgan masala, ya'ni shu imtiyoz masalasi, imtiyoz qo'llash masalasi muhokama bo'lyapti. Endi amaldagi qonunchilikka qaraydigan e'tibor qaratadigan bo'lsak, demak shu 2019-yilda dekabr oyida shu soliq O'zbekiston Respublikasi Soliq kodeksiga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonunning 4-moddasi, demak shu 2020-yilning 1-yanvarigacha qabul qilingan soliq to'g'risidagi qonun hujjatlari, shu jumladan O'zbekiston Respublikasi prezidentining hamda shu bilan birgalikda Vazirlar Mahkamasining qarorlarida nazarda tutilgan imtiyozlar, mana shu amal qilish imtiyozlarining amal qilish muddati tugagunga qadar amal qiladi degan norma bor. Yuqorida ham aytib o'tildi, lekin bundan tashqari va mana shu joriy yil qabul qilingan maxsus iqtisodiy zonalar to'g'risidagi qonun bor. May oyida kuchga kirgan va mana shu qonun 48-moddasida ham belgilanayaptiki, erkin iqtisodiy zona hududida mazkur qonun kuchga kirgan kuniga qadar iqtisodiy zonalar direksiyasi tomonidan ro'yxatga olingan va investitsiya loyihalarini amalga oshirayotgan erkin iqtisodiy zonalar ishtirokchilari uchun qonun hujjatida nazarda tutilgan imtiyoz va preferensiyalar, demak shu taqdim etilgan muddat 3 kunga qadar saqlab qolinadi degan normativ hujjatlar. Yani mana hozir mana qarang, kechirasiz gapingizni bo'lganim uchun, mana hozir investitsiya va tashqi savdo vazirligi vakilini aytgan ma'lumotida qonunchiligimizda shunaqangi norma belgilangan, lekin ishlamayapti deb aytdilar. Bu aynan o'sha masala, ishlamaganligi yoki ishlashi uchun imkoniyat yaratilmaganligi yoki o'sha ishlamasligini keltirib chiquvchi sabablarni bartaraf qilish bo'yicha qanaqa bir ishlar qilsak bo'ladi? Biz endi mana albatta shu yoki iqtisodiy zona hududida faoliyat ko'rsatgan korxonalar mana shu muammo bilan to'g'ri masala bilan duch kelgani sababli adliya boshqarmasiga ham murojaat qilishgan xabarlari bor. Aynan mana shu soliq preferensiyasini imtiyozini qo'llanish bo'yicha biz respublika soliq qo'mitasiga ham taqdimnoma kiritdik va mana shu erkin iqtisodiy zonada faoliyat ko'rsatayotgan Green Line qo'shma korxonasi manfaatida 7 milliard taqdimnoma kiritish asosida 7 milliard imtiyozni qo'llanib berishni ta'minladik. Va yana hozir bugungi kunda 57 milliardlik da'vorza kiritildi. Mana shu qo'shma korxonaning manfaatida. Ya'niki amaldagi norma qonun hujjatlarini to'g'ri qo'llash bo'yicha kiritilyapti. Va yetta xudo xolasa mana sud jarayoni hozir bugungi kunda ketyapti. Endi menimcha sudlar buni e'tiborga olib qo'llab bersa kerak. Rahmat. Baribir xorijiy tajribani ham ko'rishimiz kerak. Har bir davlat tadbirkorlikni rivojlantirish uchun o'zi umuman erkin iqtisodiy zonalarga yaratilgan imtiyozlarga qaraydigan bo'lsa, erkin iqtisodiy zonalarni to'laqonli faoliyat yuritishi uchun o'sha imtiyozni imkoniyatni keng qo'llagan va kafolatlagan. Shuni natijasida o'sha dunyodagi boshqa davlatlardagi, masalan Amerika Qo'shma Shtatlaridagi erkin savdo zonalari, erkin tadbirkorlik zonalari, texnologiyalar parki, texnopolislar va shunga o'xshagan maxsus iqtisodiy zonalar faoliyati samarali yo'lga qo'yildi. A bizda-chi? Bizda mana birinchi erkin iqtisodiy zona tashkil qilindi va o'zgarish bo'lyapti. Bunda baribir biz endi ishonish boshlagan investorlarimizning ishonchini yanada so'ndirib qo'yamiz. Shuning uchun bu masalaga alohida jiddiyroq e'tibor berishimiz kerak bo'ladi. Endi viloyat Navoiy viloyat soliq boshqarmasi boshlig'ining birinchi o'rinbosariga Shavkat aka, sizga so'z bermoqchiman. Ayting-chi, mana hozir yetib o'tildi, o'tirib nima qilasiz? Zachot masalasi bo'yicha o'zimman soliq imtiyozlaridan foydalanish masalasi bo'yicha nima uchun muammolar yuzaga kelyapti va bu muammolarni hal etishda bu texnik kamchiliklar hisobiganmi yoki qonunchilikdagi o'sha o'zaro qarama-qarshiliklarni hisobiganmi yoki nimani hisobiga yoki boshqa bir qanaqadir ko'rsatma yoki topshiriqlar bo'yichami bu narsa? Assalomu alaykum, hurmatli press klub ishtirokchilari. Haqiqatdan yuqorida aytib o'tganingizdek, mana viloyatimizdagi iqtisodiy zonada 91 ta korxona faoliyat yuritayapti. Albatta, yuqorida aytib o'tganingizdek, korxonalar sonini oshishi bevosita ertaga hududga to'laydigan, umuman respublikasiga tushadigan soliqlar tushumini oshishiga olib keladi. Endi albatta bizga ham 13 ta murojaat tushgan shu erkin iqtisodiy zona ishtirokchilaridan. Boshqanada to'lanmagan qo'shimcha qiymat solig'ini haligi yuqorida haligi hisobga olish, ya'ni zachotga olish masalasi haqiqatdan eski tahrirdagi soliq kodeksida
Da hakikaten bu haligi boshqanada to'lanmagan soliq zakotga olingan bo'lgan endi shu yil 1-yanvardan boshlab kuchga kirgan yangi tahrirda soliq kodeksini 266 moddasida bu byudjetga boshqanada byudjetga to'langan soliq summasi zakotga hisobga olinishi nazarda tutilgan shuning uchun boshqonada to'lanmagan summalar bo'yicha bizga murojaat tushyapti. Erkin iqtisodiy zonadagi boshqonada imtiyozli ega bo'lgan xo'jalik yurituvchi subyektlar tomonidan qo'shimcha qiymat solig'ini zakotga olish masalasi. Shuning uchun haqiqatan yangi tahrirdagi soliq kodeksida bu haligi nomuvofiqlik yuzasiga haqiqatan haligi to'g'ri kelganligi sababli yuqorida Ulug'bek aka aytdi, bevosita ishchi guruhi tashkil qilindi dedi. Biz mana shu ruxsat bersangiz shu erkin iqtisodiy zona ishtirokchilaridan yana bir marta ularning muammolarini qaytadan olsakda mana shu respublika ishchi guruhiga taqdim qilsak. Bu normani bajarilmasligiga sabab yangi tahrirdagi soliq kodeksida aytib o'tilgan byudjetga to'langan summa zakotga olinadigan masala, chunki tamojnada to'lanmagan qo'shimcha qiymat solig'ini biz zakotga ola olmaymiz, chunki soliq kodeksida 266 moddasida byudjetga to'langan summa zakotga olinib zakotga olinishi belgilangan. Demak, hozir bu yerda zakotga olish masalasi bo'yicha xato yo'q degan xulosaga kelyapsiz, shunda to'g'rimi? Bu masala bo'yicha qanaqa izoh bera olamiz, Nazirjon aka? Albatta soliq kodeksida hozir shunaqa o'zgarish bo'ldi. Faqat o'sha qachonki o'sha 15% qo'shimcha qiymat solig'ini to'lagan taqdirda zakotga oladi. To'lamagan taqdirda zakotga olmaydi. Lekin 57-19 da u narsa aniq ko'rsatilgan edi. Olib kirgan o'sha xomashyosiga nisbatan o'sha 15% to'lamagan taqdirda ham zakotga olish imkoniyati bor edi. Bu agar soliq kodeksi o'zgargan taqdirda ham agar qonunchilikka qaytayotgan bo'lsak 604-ga yoki investitsiyalarni jalb qilish chora-tadbirlari qonunchilikka qaytayotgan bo'lsak, demak hozirgacha bizaga bo'lgan o'sha 91 ta korxona, ya'ni bu 57-19 da oldingi imkoniyatdan foydalanish imkoniyati bar mavjud. Keyingi korxonalarga xuddi shu tartibda qo'llanish mumkin. Demak, hozir siz aytmoqchisizki, soliq imtiyozini mana bu yerda yozilyapti. Demak, 2020 yil 1-yanvargacha qabul qilingan soliq to'g'risidagi qonun hujjatlarida shu jumladan O'zbekiston Respublikasi Prezidentining va O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining qarorlarida nazarda tutilgan imtiyozlar ularning amal qilish muddati tugagunga qadar amal qiladi degan bu yerda modda bor. Bu mana Shavkat aka O'zbekiston Respublikasining soliq kodeksiga o'zgartirish va qo'shimcha kiritish to'g'risidagi qonunida bu belgilab berilyapti. 2019 yil 9-dekabrda Qonunchilik palatasida, 14-dekabrda bu Senat tomonidan ma'qullangan qonun. Qonunni moddasida bor. Imtiyoz belgilanishi aynan o'zingizlarga taalluqli bo'lgan joy. Imtiyoz belgilanganligi bo'yicha qaror bor. Qaror nega ijro bo'lmayapti? Qonun nega ijro bo'lmayapti? Mazkur savolingizga men javob bersam. Marhamat. Davlat soliq qo'mitasi soliq inspektori Saqat Fitratman. Soliq kodeksining 267 moddasida ko'zda tutilganki, ozod qilingan aylanmalar bo'yicha hisobga olinmaydi deb ko'zda tutilgan. Shu sababli bu zakot bu soliq imtiyozi emas. Demak, soliq imtiyozi emas bu demoqchisiz. Bu soliq imtiyozi emas, belgilangan hozir nazarda tutilgan imtiyozlar degan masala turibdi. Soliq imtiyozlari deyilmaydi. Hozirda muayyanda o'rtoq boshlovchi bu yerda 5719 da aynan shu o'zgartirish kiritilganki, u yerda imtiyoz berilgan, lekin imtiyozi davom etyapti. Bu qo'shilgan qiymat solig'ini imtiyoz maqsadli ishlatilishi nazarda tutilganligi sababli hisobga olish imkoniyati berilgan. Ya'ni hisobga olish imkoniyati nimaga berilgan? 5719 qabul qilingan paytda eski tahrirda soliq kodeksimizda aynan 218-chi moddamizda shu norma bor ediki, agar bojxona imtiyozlari aynan maqsadli ishlatilishi nazarda tutilgan holat bo'yicha berilgan taqdirda ham
hisobga olinadi, ya'ni qo'shimcha qiymat solig'i hisobga olinadi degan norma bor. Kechirasiz, o'zingizni tanishtiring. Davlat soliq qo'mitasi, Dadaxon Qulmuhammedov. Family ismingiz? Dadaqon Furqat aka. Ulug'bek aka. Ha, Ulug'bek aka, tushundim. Yaxshi, demak, bu masala tushunarli. Endi baribir buni iqtisodiy zona direksiyasi tomonidan ko'tarilayotganligi, men bu masalaga qayta-qayta u savollarni ko'paytirganligim sababi nimadaki, bu ham o'sha investorlarimiz umid qilib turgan bir imtiyozidan biri hisoblanadi. Shu uchun bu masala bo'yicha o'zimga ham bir necha bor murojaat bo'lgandan keyin bo'lganligi uchun bu masalani qayta-qayta ko'tarib, hozir muhokama qilishga sabab bo'ldi. Endi Moliya vazirligidan bizga ulanmadi. Xo'p, endi boshqa erkin iqtisodiy zonalardan ham agar so'zlar eshitadigan bo'lsak, marhamat, agar qaysi erkin iqtisodiy zonadan bizda ishtirokchilar bor? Qo'qon erkin iqtisodiy zonasi. Samarqanddan. Samarqanddan, marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli press klub qatnashchilari. Assalomu alaykum, o'zingizni tanishtirib. Samarqand shahar kengashi deputati Pardayev olimman. Men bevosita shu erkin iqtisodiy zonalar ishtirokchisi bo'lmasam-da, o'sha bilan ilmiy tadqiqotlarga boramiz. Ko'pincha o'sha erkin iqtisodiy zona hududidagi tadbirkorlar bilan gaplashamiz, investorlar bilan. Ular hozir mana yuqorida shu muammolarni aytib, endi men sizlarning vaqtlaringizni olmaslik uchun qisqagina qilib o'sha yerda hozir mavjud bo'lgan muammolar to'g'risida to'xtalib o'tmoqchiman va uni yechimlari bo'yicha takliflar bordi, o'sha bo'yicha to'xtalib o'tmoqchiman agar ruxsat bersalaringiz. Marhamat. Birinchisi, endi hozir yuqoridagi hamkasblarimiz ham aytib o'tishdi, bu yerdan qo'shilgan qiymat solig'i joriy etilgandan keyin so'nggi davrlardagi bo'lgan shu soliq imtiyozlari bekor bo'ldi. O'z-o'zidan bekor bo'ldi-da, mavjudlari ham uncha investorni jalb qiladigan bir jozibador soliq turlari emas. Demoqchi bo'lgan yer va mulk solig'iga o'xshaydigan bir yirik nimani talab qiladigan soliq turlari emas. Bu birinchi muammo, buni hamma qayta-qayta aytib o'tildi. Ikkinchi muammosi, har bir shu erkin iqtisodiy zona hududida infratuzilmani shu talab darajada emasligi. Mana shu investorlar ham, chetdan kelgan investorlar ham, tadbirkorlar ham shu rahbariyat tomonidan, direksiya tomonidan o'sha infratuzilmani yaxshi shakllantirmaganlik to'g'risida ko'p muammolarni ko'tarishadi. Mana yo'llar, kanalizatsiyalar, oddiy vodoprovod nimalari juda katta global muammo o'sha infratuzilmani shakllanmaganligi. Keyin har bir olib kelingan, bu ikkinchi masala edi. Uchinchi masalamiz shu ishlab chiqarish uchun olib kelingan xomashyolar, misol uchun 1 milliard so'mga shu xomashyo kiritilsa, mayna qo'shilgan qiymat solig'i tartibi to'lanadigan to'lov 150 million so'mda. Shuni endi o'sha iqtisodiy zonani jozibadorligini oshirmoqchi bo'lsak, tadbirkorlarni ham muammosi quloq solishimizga to'g'ri keladi. Ular 150 million so'mni birdan to'lashmas, bo'lib-bo'lib qandaydir muhlatlarda konsignatsiya bilan to'lashni ko'pincha taklif deb kiritishadi. O'shani ham hozirgi kunda ham muammo ham taklif sifatida qabul qilishlarini so'rayman. Keyin 4-chi muammomiz, endi xohlaymizmi yo'qmi, o'sha erkin iqtisodiy zonalarni jozibadorligini yoki umuman targ'ibot etishda, umuman investorlarni jalb qilishda rahbar xodimlarni ham, rahbar xodimlarni ham o'rni beqiyos. Shuning uchun o'sha hudud ishtirokchilari ishtirokchilarini qandaydir kelishuv bilanmi, anov bilanmi o'sha rahbariyatni saylash taklif qilardik, chunki ayrim tadbirkorlar o'sha rahbariyat faoliyatidan, rahbariyatni bularga bo'lgan e'tibordan ko'pincha nolishadida. Uni ma'naviy, axloqiy anovlarini, demak, jamoatchilik tartibida jamoatchilik nazoratiga olish kerak degan fikr ham bor. O'sha ham rahbariyat bo'yicha taklifimiz. Keyin yana shartlari, bayna soliqdan ozod qilish shartlari bo'yicha 300 ming dollardan 3 million dollargacha. Rahmat. Agar sizdan iltimos, mana bir juda ham yaxshi takliflarni aytayapsiz. Agar iltimos bo'lardi, mana biz har bir press klubdan keyin murojaatlar va takliflar reyestrini shakllantiramiz va buni takliflarni tegishli vazirlik idoraga kiritamiz. Agar shuni bizning partiya tashkilotlarimiz orqali
bizge berseyiz, yozma shakldagi takliflarni biz bunu albatta reyestrga kiritib, tegishli vazirlik idoralariga kiritardik. Rahmat, rahmat. Endi oxirgi bitta muammoni aytib ketmoqchiman, marhamat qilib, agar ruxsat bersangiz. Marhamat, marhamat. Pandemiya karantin davrida mana tadbirkorlar olib kelayotgan mana ustanovka, boyagi oborudovaniyalarning kelishi 4 oy 6 oyga kechikib ketdi-da. Lekin o'sha imtiyozli 4 oy 6 oy bekordan bekor o'tib ketdi-da. Oborudovaniya kelib O'zbekistonga kirib, uni joylashtirganimiz uchun 4 oy 6 oy o'tib ketyapti-da. O'shani qandaydir imtiyoz davriga qo'shib berish kerakmi degan taklif ham bo'lyapti. Rahmat. Endi men Navoiy viloyat boshqona boshqarmasi rahbariyatiga so'z navbatini bermoqchiman. Mana boshqona yo'nalishi bo'yicha ham ko'plab imtiyozlar belgilangan va bu yo'nalishda Navoiy erkin iqtisodiy zonasi ishtirokchilarining foydalanishi u qay darajada va bu boradagi ishlar samaradorligi qanaqa shu masala bo'yicha ma'lumotlar to'g'risida bildirsangiz, marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli press klub. Avvalambor rahmat, mana shu yerda hammani qiynayotgan muammolarni ko'tarayotganligingiz uchun. Endi boshqona sohasida mana bu yuzaga kelayotgan jarayonni ozgina tahlillarga men asoslanmoqchiman. Navoiy erkin iqtisodiyot zonasi ishtirokchilariga 2020 yilda berilgan imtiyozlarni oldingi yillar bilan bir solishtirishni ham maqsadga muvofiq deb o'ylayman. Demak, hozir 2016 yil bilan 2020 yilning o'rtasida solishtirganimizda 16 barobar ko'p imtiyozlar berilgan ekan. Summasi mana 337 milliard so'm 2020 yilda boshqana to'lovlardan imtiyozlar berilgan. Endi buni erkin iqtisodiy zonalarga qanaqa imtiyoz bor u? Erkin iqtisodiy zona dan tashqaridagi tashkilotlarga qanaqa? Buni solishtirganimizda hisoblangan boshqana to'lovlarni undiriladigan qismi va imtiyoz qilinadigan qismi bilan tahlil qilishimiz kerak. Demak, viloyat miqyosidagi boshqa tashkilotlarga hisoblangan boshqana to'lovlarni 47% undirilgan va 53% ga imtiyoz berilgan. Ya'ni raqamlarda aytiladigan bo'lsak, hisoblangan jami to'lov 1 trillion 900 milliard so'mni tashkil qilyapti 2020 yilda. Shundan 892 milliard undirilyapti, 1 trillion 14 milliard imtiyozga berilyapti. Bu 47 ga 53% nisbatni beryapti. Demak, bu 47% imtiyozi erkin iqtisodiy zona ishtirokchilari yo'q, bular viloyatdagi tashkilotlar. Endi hozir erkin iqtisodiy zonanikini berib o'taman. Hozir demak viloyatda joylashgan tashkilotlar ushbu 1 trillion 14 milliardni 47% viloyatdagi tashkilotdan foydalanyapti. Erkin iqtisodiy ishtirok zona ishtirokchilariga berilayotgan imtiyozlarni nisbati esa 15% ga 85%, ya'ni undiriladigan to'lov 15%, beriladigan imtiyozni 85% tashkil qilyapti. Raqamlarda aytsak, jami hisoblangan to'lov 398 milliard. Shundan 60 milliardni undirib olingan, 337 milliardni imtiyozga berilgan. Demak, erkin iqtisodiy zonalar bilan erkin iqtisodiy zonadan tashqarida bo'lgan tashkilotlarni boshqana to'lovlari to'lash bo'yicha imtiyozlar o'rtasida farq bor. Endi yuqoridagi masalaga keladigan bo'lsak, haqiqatan 1 oktyabrdan boshlab mana shu qonunchilikdagi o'zgarishlarga ta'sir bo'ldi. Haqiqatan boshqana organlariga ham juda ko'p murojaatlar bo'lyapti. Mana shu imtiyozlarni tiklash bo'yicha murojaatlar qilingan. Endi hozirgi kunga kelib qanday tartibda bo'lyapti? O'sha 1 oktyabrdan buyon erkin iqtisodiy zona ishtirokchilariga ham qo'shilgan qiymat solig'i to'lash importga, ya'ni import tovarlar olib kelinganda qo'shilgan qiymat solig'ini to'lash va o'sha soliq organidan zasyot olish tartibati hozir ishga tushdi. Bu davrgacha oldingi 4853 sonli prezident farmoni, 2016 yildagi 5719 sonli, 2019 yil 15 maydagi prezident farmonlari bilan imtiyozlar berilayotgan edi. Endi prezident qarori chiqqan PK 6011 sonli bu qarorining ilovasida
bekar qilingan hujjatlar ro'yxati bor. Bekar qilingan hujjatlarning ichida o'sha 2021-2020 1 oktyabrdan boshlab PF 4853 sonli farmonining 3-chi bandida nazarda tutilgan imtiyozlar o'zgartirildi. Ya'ni bular 39-chi modda maxsus iqtisodiy zonalar to'g'risidagi qonunning 39-chi moddasiga asosan beriladigan bo'ldi. Shuni inobatga olib yangi tartibda o'sha 4853 farmonning 3-chi bandida tutilgan boshqa imtiyozlari o'zgarib ketdi. Natijada qo'shilgan qiymat solig'i hozirda undirish yo'lga qo'yilgan. Hozir tadbirkorlarimizni qiynayotgan va murojaatlarda ko'rsatilayotgan asosiy masala mana shu qo'shilgan qiymat solig'ini oldingi tartibda, ya'ni tashkil qilinganda qanday imtiyozlar necha yilga berilgan bo'lsa, shu narsani qo'llab beringlar degan murojaatlar bo'lyapti. Lekin bu narsani ham yana bitta tomonini inobatga olishimiz kerak. Nafaqat bu yerda oldingi tashkil qilingan tashkilotlarga berilgan muddatga desak, hozir endi kirib keladiganichi. Bu yerda adolat bo'ladimi? Agarda oldingilarga bersak-da keyingilarga bermasak. O'shaning uchun qonun normativ huquqiy hujjatlar to'g'risidagi qonunga hamda shu normativ huquqiy hujjatlarni ishlab chiqishda mana shu normalarga e'tibor berish, adolat normasiga. Ya'ni oldingilar bilan qolganlar ham bir xil bo'lish kerak. Keyinchalik mana shu ishchi guruh shu narsalarni ham nazarda tutsa, menimcha maqsadga muvofiq bo'ladi va e'tirozlar yo'qoladi. Rahmat. Davlat bojxona qo'mitasi vakillari ishtirok etyaptimi onlayn? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bojxona qo'mitasidan men bojxona to'lovlari boshqarmasi boshlig'i o'rinbosari Fayzullayev Farruxman. Ishtirok etyapmiz bizlar ham taklif qilinganlar. Mana hozir juda ham bir chiroyli tahlillarni aytib berdilar. Umumiy 47% bu viloyatdagi tashkilotlar. Shunda mana hisoblangan erkin iqtisodiy zona ishtirokchilariga 398 milliard hisoblangan, shundan 60 milliard undirilgan degan masalalar bo'ldi. Imtiyozdan foydalanish ko'rsatkichlari masalasida aytib o'tildi. Mana ishchi guruhda Davlat bojxona qo'mitasi menimcha yo'q bo'lsa kerak ishchi guruhda yoki ishchi guruhda. Mana qarang, hozir muammoni ko'ryapsiz-da, nima imtiyozlarni qo'llash masalasidagi muammoni. Shu bo'yicha bojxona qo'mitasining munosabati qanaqa? Endi avvalambor hozir mana bizani hamkasbimiz aytib o'tdilar, o'sha 60-11 prezidentimizdan farmonlari qabul qilingandan keyin birmuncha erkin iqtisodiy zonalarga bojxona to'lovlaridan beriladigan imtiyozlar tartibi o'zgardi. Umuman bu yo'q bo'ldi yoki noto'g'ri bo'ldi deyishdan man yiroqdaman. Sabab bu yerda agar e'tibor bergan bo'lsalaringiz, agar oldin qanaqalik imtiyoz bor edi boshqa to'lovlardan, bugungi kunda qanaqa, shu ikkalasini solishtirmasini aytib o'tmoqchiman fikrimni. Demak, oldin 1853 prezidentimizning farmonlariga asosan 3 xil kategoriyadagi tovarlarga imtiyozlar bor edi. Bugungi kunda ham bu imtiyozlar erkin iqtisodiy zonalar to'g'risidagi qonun qabul qilinganda saqlanib qolingan, faqat birmuncha tartibi o'zgargan. Demak, xomashyo, ya'ni erkin iqtisodiy zona ishtirokchisi tomonidan o'sha investitsion shartnoma doirasida o'zini obyektini, o'sha erkin iqtisodiy zonada obyektini qurish uchun olib kiriladigan qurilish materiallariga imtiyoz bor edi. Bugungi kunda ham qonunda bu nazarda tutilgan, faqat qo'shilgan qiymat solig'idan tashqari deb qo'yilgan. Ya'ni o'sha zavodmi, sexmi, obyektini qurish uchun olib kelinadigan qurilish materiallariga faqatgina NDSni to'lagan holda amalga oshirilishi belgilangan. Oldingi tahrirda bu demak barcha bojxona to'lovlaridan ozod qilingan edi, shu jumladan qo'shilgan qiymat solig'ida. Ikkinchi yo'nalish, ikkinchi narsa, ya'ni ishlab chiqarishni o'sha zavod, fabrikami, nimani qurul obyektni qurgandan keyin unga ishlatiladigan xom ashyo, butlovchi buyumlar hamda texnologik asbob-uskunalar bo'yicha edi. Bugungi kunda buni qonunda ikkiga ajratildi. Ya'ni asbob-uskuna alohida punkt bo'lib kiritildi. Xomashyo alohida punkt bo'lib kiritildi. Xomashyo butlovchi qismlar. Endi asbob-uskunaga keladigan bo'lsak, asbob-uskuna bugungi kunda ham
barcha bojxona to'lovlaridan ozod qilingan texnologik asbob uskuna, O'zbekiston Respublikasiga olib kiriladigan texnologik asbob uskuna barcha bojxona to'lovlaridan ozod qilingan, shu jumladan qo'shilgan qiymat solig'idan. Faqatgina bu narsa umumlashtirildi. Ya'ni asbob uskunaning ro'yxati, umumiy ro'yxati bor. Bugungi kunda u amalda, lekin u ham yangilanish arafasida hozir ishchi guruhi o'sha Moliya vazirligi boshchiligida ishchi guruhi bu ustida o'zini ishini olib boryapti. Ya'ni texnologik asbob uskunalar ro'yxati bitta bo'lsin-da, butun O'zbekistonda единый, endi bitta bo'lish nuqtai nazaridan qilingan narsa. Uchinchi holat bu xomashyo butlovchi buyumlar bilan bog'liq. Ya'ni ishlab chiqarilishi nazarda tutilgan mahsulotga ishlatiladigan xomashyo, chetdan olib kelinadigan xomashyo hamda butlovchi buyumlar. Bu yo'nalishda nima o'zgartirishdan qilingan asosiy maqsad erkin iqtisodiy zonalarni o'zi asosiy maqsadi, menimcha bu yerda o'tirganlar ham juda yaxshi bilsa kerak. Shundan erkin iqtisodiy zonalarni tuzishdan asosiy maqsad ham eksportga yo'naltiriladigan mahsulotlarni ishlab chiqarish bo'lgan. Bizlar mana tahlil olib borganmiz. Misol 2020 yilda 9 oy davomida hali 1 oktyabrga qadar o'sha jami nima qilingan imtiyoz olingan bilan qancha import qilingan va qancha eksport qilingan, ya'ni importga asosan o'sha qurilish materiallari, asbob-uskunalar, xomashyo olib kirilgan bo'lsa, qanchasi shundan tayyor mahsulot bo'lib eksport qilingan degan savolga javob qidiradigan bo'lsak, 10% ham tashkil qilmaydi. Ya'ni umumiy importi 1 milliard dollarga yaqin import qilingan erkin iqtisodiy zonalar ishtirokchilari tomonidan 100 millionga yaqin ham eksport bo'lmagan. Demak, xomashyolarda qo'llaniladigan imtiyozda faqatgina olib kiriladigan xomashyodan agar eksportga mo'ljallangan, ya'ni eksportga realizatsiya qilinishi nazarda tutilgan tovar ishlab chiqariladigan bo'lsa, o'shandagina bojxona to'lovlaridan imtiyozlar qo'llaniladi deb qonunda yozib qo'yilgan. Endi bularni o'zi zamirida, tagida nima yotibdi, nima uchun bunaqa o'zgarish bo'ldi deganda, hammalaringiz xabarlaringiz bor, o'sha O'zbekiston Respublikasida 2018 yilda soliq konsepsiyasi qabul qilindi. Prezidentimizning 54-68 sonli farmonlariga asosan ana o'shandan hamma narsa boshlandi. Ya'ni bizlar bosqichma-bosqich imtiyozlardan voz kechamiz, ayniqsa qo'shilgan qiymat solig'iga. Nima uchun? Chunki qo'shilgan qiymat solig'i zanjiri uzilib qolinmasin. Mana hozir erkin iqtisodiy zona ishtirokchilari bilan tashqarida bo'lgan, ya'ni ishtirokchi bo'lmagan korxonalarni misolida ham keltirildi. Ular ham umum belgilangan imtiyozlardan foydalanish huquqi bor ularga. Lekin erkin iqtisodiy zonalardagi imtiyoz bilan ular o'rtasidagi imtiyoz nosog'lom raqobat muhitini ham keltirib chiqarardi. Ko'p tashkilotlar yo'q, bunaqa yondashish kerak emas deb o'ylayman, kechirasiz. Agar u erkin iqtisodiy zona ishtirokchilarini bu raqobat muhitiga ta'sir ko'rsatadi, ularga qo'llanilayotgan soliq va bojxona imtiyozlari boshqa korxonaga qo'llanilmagan soliq imtiyozini bilan bir-biriga solishtirgan paytda bu nosog'lom raqobat muhiti shakllanadi degan narsa, mening fikrimcha sal boshqacharoq, bu to'g'ri yondashuv emas deb hisoblayman. Sababi bu erkin iqtisodiy zonalar nima uchun tashkil qilinadi? Aynan nima uchun Navoiyda tashkil qilindi? Aynan nima uchun Qo'qonda tashkil qilindi? Yoki bo'lmasa boshqa hududlarda mana shu 21 erkin iqtisodiy zonalarni tashkil qilinishi maxsus iqtisodiy zonalarni tashkil qilinishidan ko'zlangan ijtimoiy maqsad ham bor, iqtisodiy maqsad ham bor va boshqa yo'nalishdagi bizani kutayotgan natijalarimiz bor. Bu mana Navoiy viloyatida hozir erkin iqtisodiy zonani tashkil qilinishi natijasida shu 91 loyihani amalga oshishi, agar erkin iqtisodiy zona tashkil qilinmagan paytda shu yerda shuncha loyiha amalga osharmidi? Shu yerda shuncha ish o'rni yaratilarmidi? Shu yerda shuncha mahsulot ishlab chiqarish hajmlari oshishiga sabab bo'larmidi? Shuncha ishlab chiqarilayotgan mahsulotlarni mahalliylashtirish ko'rsatkichlari u erkin iqtisodiy zonalarda kengayishi natijasi ko'zga ko'rinarmidi? Bu narsa amalga osharmidi degan masala bor. To'g'ri, bu bizi imtiyozdan voz kechish orqali raqobat muhitini shakllantirish masalamiz, bu ustuvor masala. Lekin buni aynan erkin iqtisodiy zonalar uchun, maxsus iqtisodiy zonalar uchun qo'llashi bir-biri bilan solishtirish yoki bir-biriga taqqoslash masalasi, mening fikrimcha bu chuqur o'ylab, chuqur tahlil qilinadigan va dunyoning tajribasini o'rganish kerak bo'lgan masala. Masalan, rivojlangan mamlakatlarning erkin iqtisodiy zonalarini qaraydigan bo'lsak ham, bularda
O baribir raqobat muhiti bor. Ularda ham raqobat to'g'risidagi qonun ham ishlayapti. Ularni o'sha monopoliyaga qarshi kurash bo'yicha idoralar ishlayapti va boshqa bu yo'nalish bo'yicha ishlar amalga oshirilyapti. Lekin erkin iqtisodiy zonalarga berilgan imtiyozlar saqlanib qolgan. Ular bu raqobatga ta'sir qiladigan masala bu yerda bu yo'nalish ancha bizni hozir tanlab olgan yo'nalishimizdan umumiy iqtisodiy taraqqiyot yo'limizdan chalg'itishga menimcha sabab bo'ladi. U fikrni sal o'ylabroq nima qilishimiz kerak, chunki bizni hozir kuzatib turganlar soni ham ko'p va ommaviy axborot vositalari ham ishtirok etyapti. Shuning uchun sizni takliflaringiz, fikrlaringiz uchun katta rahmat. Endi bizning gapimni tugatmasdan mayli uzr so'rayman. Men marhamat. O'sha narsaga keltiradigan bitta misolni keltirmoqchi edimda. Qo'shilgan qiymat solig'i to'g'risida men bekorga gapirmadim. Har bitta hozirgi kunda mana erkin iqtisodiy zona ishtirokchisi o'zini ishlab chiqarishini qildimi, mahsulotini ishlab chiqardimi, ichki bozorda realizatsiya qilayotganda undan sotib oluvchi, iste'molchi bo'ladimi, o'rtada yana biron bir korxona bo'ladimi, undan qo'shilgan qiymat solig'ini to'laganligini so'raydi. Agar qo'shilgan qiymat solig'ini to'lamagan bo'lsa, agar keyingi korxona undan olishga manfaatdor bo'lmaydi. Men shuni keltirmoqchi edimki, bu yerda qo'shilgan qiymat solig'ini ko'rishda mana shu narsalarga e'tibor berish kerak. Bizlar zanjir uzilib qolish nuqtai nazaridan tushuntirib berganimizdan keyin, mana sen hozir bojxonaga to'lasang, to'lashni ham muddatini uzaytirish huquqiy jihatdan tartibga solingan. 120 kungacha bojxona to'lovlaridan muddatini uzaytirib olish mumkin. O'sha qo'shilgan qiymat solig'ini to'lasang, sen uni hisobga olasan. Mana soliq qo'mitasi vakillari ham buni tasdiqlashdi. Sen uni hisobga olasan, ya'ni ishlab chiqarishda o'sha qo'shilgan qiymat solig'i bilan birga hisoblagandan keyin uni realizatsiya qilish ham unga yengil kechadi. Shu nuqtai nazardan aytmoqchi edim. Keyin ikkinchi masala, erkin iqtisodiy zona ishtirokchilarini shunaqa holatlar borki, endi davlat bojxona qo'mitasi tomonidan muntazam ravishda tahlillar olib boriladi. Bir ishlab chiqarish o'zi nima ishlab chiqarish qilinyapti degan narsada ham e'tibor qaratish kerak erkin iqtisodiy zona direktorlari, rahbarlari, mani fikrimcha. Chunki mana misol, oddiy misol erkin iqtisodiy zona Navoiyni misolida oladigan bo'lsak, mana xandon pistani hamma biladi. Erondan pista keladi bizlarga. Oldin o'sha Erondan kelgan pista nima tayyor holatda kelganligini bojxona to'lovlarini to'lab ichki iste'mol bozoriga kirib kelgan. Hozir pistani olib kelyapti-da, men qo'shimcha ishchi yaratyapman deb oddiy qovurish ishlarini qilyapti-da, oddiy bitta qovuryapti-da. Mana men ishlab chiqarish qildim deb imtiyoz olib, o'sha pistani misol ichki bozorga sotib yuboryapti. Yoki Angren iqtisodiy erkin iqtisodiy zonasini misolda oladigan bo'lsak, mana atsinkovni listlar bor. Hammamiz bilamiz, uylarda tomlarni yopishda ishlatiladigan narsa. Butun respublikani atsinkovni listi Angren iqtisodiy zonasiga keladi-da, u yerga ishlab chiqarish qiladimi yo'qmi, mayli men undan nima qilishdan yiroqman, lekin oddiy uni riflyonni deydi, oddiy bir stanogi bor, shunday ichkaridan o'tkazgandan keyin uni tom o'sha metall cherepitsa bo'ladi. Lekin ko'p holatlarda uni sotirib yuborish holatlari ham bor. Mana shu misol, bundan tashqari oddiy velosipedlarni Qo'qon erkin iqtisodiy zonasi misolida ham aytish mumkin. Men aytmoqchi bo'lganim, ko'plar shundan foydalanib buni suiiste'mol qilayotgan holatlari ham mavjud. Endi buni suiiste'mol deb baholashimiz qanchalik darajada to'g'ri bo'ladi, buni o'ylab ko'rish kerak. Erkin iqtisodiy zonalarni o'zim o'rganishim bo'yicha belgilangan kriteriyalari bor va u qaysi yo'nalishdagi tadbirkorlik subyektlarini o'ziga ishtirokchi sifatida qabul qilish bo'yicha belgilangan me'yoriy hujjatlar bilan belgilangan mezonlar ham bor. Albatta, bu mezonlardan chetga chiqish holatlari bo'lsa, u qonunchilikda belgilangan tartibda javobgarlik borligi hammaga ma'lum. Endi yana chuqur o'rganishlar, endi bu har bitta yo'nalishda bu tadbirkorlik ham shunaqa narsaki, u tadbirkorlikni bitta qismini bajarish ham, mahsulot ishlab chiqarishni bitta qismini bajarish ham, bu ham tadbirkorlik. Sotish ham tadbirkorlik. U mahsulotni xomashyosini tayyorlab, tayyor mahsulot chiqarishgacha bo'lgan jarayonni qamrab olgan bu tadbirkorlik ish faoliyati ham, bu ham tadbirkorlikda. Shu nuqtai nazardan buni ham baribir ko'rib chiqish kerak. Rahmat takliflar uchun, fikrlar uchun. Albatta, buni sizni fikrlaringizni biz yana o'sha takliflarni tayyorlashimizda, takliflar reyestriga kiritilishida albatta inobatga olamiz. Katta rahmat. Transport vazirligi bormi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. O'zingizni tanishtirsangiz marhamat.
Transport vazirligi boshqarma boshlig'iman, prognozlashtirish va strategik rivojlantirish boshqarmasi boshlig'i. Men sizni hozir bog'laganligimiz sababi shuki, transport vazirligi bevosita yo'l bilan yo'l qo'mitasi, avtomobil yo'llari qo'mitasi sizlarni tasarrufingizda va erkin iqtisodiy zonalarni infratuzilma bilan ta'minlash masalasiga o'tmoqchiman. Infratuzilma bilan ta'minlash masalasida bu yo'llarni o'sha tadbirkorlarni yo'llar yo'lini yaxshilash masalasi bo'yicha rejalar bo'yicha so'ramoqchi edim. Marhamat. Yaxshi savol ko'tardingiz. Bu bunda ko'p masalalar, bunaqa masalalar paydo bo'libdi. Bunaqa erkin iqtisodiy zonalar asosan joylashgan joyi bu viloyat hududida bo'lsa, bu bizani nimamiz bo'yicha avtomobil yo'llari to'g'risidagi qonun bo'yicha ham bu ichki yo'lligi taalluqli bo'ladi. Ichki yo'llarni egasi bugungi kunda mahalliy davlat hokimiyati organlari hisoblanadi. Erkin iqtisodiy zonalar joylashgan joyiga o'sha infratuzilma yo'l masalasida biz avtomobil yo'llari qo'mitasiga topshiruv beramiz, baribir o'rganish masalasi bo'yicha, lekin uni asosiy moliyalashtirish manbalari yoki uni qurish masalasi, bu barchasi mahalliy davlat hokimiyati organlariga yuklatilgan bugungi kunda qonunchilik bo'yicha. Demak, hozir bu yo'nalish bo'yicha Transport vazirligi va Avtomobil yo'llari qo'mitasi bevosita mas'ul emas degan fikrni bildirmoqchisiz-a? Yo'q, mas'ul emas deb aytish sal noto'g'ri, lekin bu mahalliy davlat hokimiyati organlarini ko'proq vakolatiga kiradi. Biz endi o'tdi ishtirok etiladi, baribir Avtomobil yo'llari qo'mitasi ham o'zining takliflari bilan chiqadi. Biz ham misol o'tdi takliflarimiz bilan chiqishimiz mumkin, o'tdi qurilish kerak. Endi transport vazirligi u transport sohasida yagona davlat siyosatini yurg'izuvchi organ hisoblanadi. Bu yo'nalish bo'yicha men aynan sizga so'z berganim, endi vazirlik vakili sifatida so'z berganim sababi o'tdi bu mani vakolatimdagi masala emas degan nuqtai nazardan emas. Aksincha, bu masala bo'yicha o'zimizni hududdagi yo'llarni holati bilan tadbirkorlarga yo'llarni yetib borishi nuqtai nazardan tadbirkorlarning yo'l masalasida qiyinchiliklarni hal qilish nuqtai nazaridan o'sha tegishli faqat qismi moliyalashtirish qismi hokimiyatda. Lekin u ishni texnik jihatdan tahlil qilish, loyihalashtirish, o'zi umuman bu ishlarni bajarish masalasi siyosat yurgizuvchi organ sifatida baribir bu masala sizlarda bo'lsa kerak. Shuning uchun buni takliflarini albatta ishlab chiqish kerak deb biz o'ylaymiz. Shuning uchun hozir, chunki asosiy muammo birinchisi soliq imtiyozi bo'yicha erkin iqtisodiy zonalardan masala tushayotgan bo'lsa, keyingisi yo'l. Bizaga yo'l yer bergan dedi, bizani yo'limiz masalasida muammo bor degan takliflar, nima murojaatlar kelib tushyapti. Shu nuqtai nazardan. Tushundim, sizlar bunaqa murojaatlarni bo'lib ko'rib chiqishga tayyormiz, lekin mana hozir qaror loyihalari ham erkin iqtisodiy zonalar bo'yicha ham kiritayotgan qaror, har bitta qaror loyihasida ham topshiruv bor, infratuzilmasi bo'yicha. Infratuzilmasi bo'yicha topshiruvga asosan bu parametrga kirgizib, keyingi yillik parametrga kirgizib o'rnatilgan tartibda qilinmoqda bu ishlar. Bu hech bir anaqasiz nima deydi. Aynan hozir bizni sizdan kutgan narsamiz shu ediki, erkin iqtisodiy zonalarni o'sha yo'llarni ta'mirlashda yoki yo'l qurilishi bo'yicha qanaqangi ko'rsatkichlar kutilyapti 2021 yilda va keyinchalik dasturga ijtimoiy va infratuzilmani rivojlantirish dasturida aynan erkin iqtisodiy zona va maxsus kichik sanoat zonalarini yo'llari masalasi bo'yicha qanaqangi ko'rsatkichlarimiz bor shu masala bo'yicha biz sizdan kutgan edik. Rahmat. Endi tadbirkorlarimizga ham so'z navbatini beradigan bo'lsak, marhamat, tadbirkorlarimizdan onlayn ishtirok etayotgan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Men ismim Qosimov Shamsiddin. Shams xususiy korxona rahbariman. Shamsiddin aka, agar erkin iqtisodiy zonalar bilan bog'liq bo'lgan savol bo'ladigan bo'lsa, marhamat. Obyazatilla, hurmatli boshlovchi, erkin bo'lish kerak, kichik sanoat zona bo'yicha savol bersa bo'ladimi? Kichik sanoat zonasi bo'yicha bersangiz ham bo'ladi, marhamat. Men hozir eshitdim, hozir qatnashib ko'rib o'tiribman, hamma savol-javoblar, mutasaddi tashkilotlarni gap-so'zlarini eshitdik. Endi hozir o'zi kichik sanoat zona, Toshkentda kichik sanoat zona bo'yicha gaplashmoqchi edim, savollarim bor edi. Aha. Hozir mana o'zi bizda Yakkasaroy kichik sanoat zonasini rahbarlari qatnashayotgan ekan, Zoom orqali. Senga hozir mana bitta aniqlashtirishga savolim bor edi, o'sha erkin sanoat zonasiga ham kichik sanoat zonasiga ham taalluqlimi yo'qmi, shu bilmoqchi edim-da, bir qiynayotgan savol bor edi.
Şimdi haber yine var. Şamsıdın eke. Pandemiye bozuldu. Şamsıdın eke. Hazır belgilengen imtiyazlar o maksus iktisadi zonalı doğrusudaki kanunda ve kanun aslı hüccetlerde bunu kaysa bir erken iktisadi zonaya taalluqli, kaysa bir küçük sanat zonasına taalluqliligi meselesi boyunca yeterli derecede tushuntirish berilgan. Bu mesele boyunca endi siz Toshkentdasiz, birgalikda bunu işleyimiz. Ben o'zim bu meseleni bo'ynimga olaman. O'sha tegishli vazirlik idoralarini aynan qaysi imtiyoz kichik sanoat zonasiniki, qaysi imtiyoz erkin iqtisodiy zonani masalasi bo'yicha ro'yxatini qilib men beraman sizga uni. Agar hozir vaqt olmasligi nuqtai nazaridan. Agar boshqa yana qo'shimcha imtiyoz bo'yicha emas. Men hozir pandemiya paytidagi ishlanmagan periodga to'lanadigan arendani puli to'g'risida so'ramoqchi edim. Ha, arendani masala ijara masalasi bo'yicha demak, Shamsiddin aka, bu masala bo'yicha biz tegishli vazirliklar bilan ishlaymiz. O'sha davlat aktivlarini boshqarish qo'mitasi, iqtisodiyot vazirligi tegishli idoralar bilan ishlaymizda biz sizga uni tushuntirilgan asosiy javobini albatta yetkazamiz. Rahmat. Yana kimda savollar bor? Kimda takliflar bor? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Men Bekboyev Baxtiyor Sadullayevich, Xalq deputatlari Urgut tuman kengashi deputati, UzLiDeP deputatlik guruhining rahbari hamda apparat rahbari hisoblanaman. Labbay, Baxtiyor aka marhamat. Savolim quyidagicha, demak, bizga ma'lumki, erkin iqtisodiy zonalarni eng rivojlanayotgan istiqbolli erkin iqtisodiy zonalardan biri bu Urgut erkin iqtisodiy zonasi hisoblanadi bugungi kunda respublikamizda. O'z o'rniga ega bo'lgan sanoatimizda respublikani ham viloyatimizni ham sanoatiga o'z hissasini qo'shib kelayotgan va biz demak o'sha tumanimizda o'sha demak hokimligi ham yoki bo'lmasam partiyamiz ham ular bilan o'sha yaqindan hamkorlik olib boradi. Barchamizga ma'lumki, so'nggi yillarda mamlakatimizda muhtaram prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyev boshchiligida deyarli barcha sohalarda chuqur islohotlar amalga oshirish orqali fuqarolarimizga munosib turmush tarzini yaratish bilan bir qatorda mamlakatimizni xalqaro maydondagi imijini ham yaxshilash bosh maqsad qilib olinganda. Endi hozir mana bu qaror loyihasi bilan tanishyapmiz. Bu qarorni demak erkin iqtisodiy zonalardan o'sha nima deydi 57-19 qarori bo'yicha belgilangan farmoni bo'yicha belgilangan imtiyozlarni olinishi ma'lum bir ma'noda O'zbekistonning investitsion imijiga juda qattiq salbiy ta'sir ko'rsatmaydimi? Biz hozir masalan bir taraflama o'ylab turib qadam bosadigan bo'lsak-ku, faqatgina mahalliy byudjetga tushadigan yoki respublikamizning byudjetiga tushadigan soliqlarni ularni oshirishni o'ylagan taqdirimizda ham yangi ish o'rinlarini yaratish muammosi, kambag'allikni qisqartirish muammosi hamda o'sha mana hozir yuqorida ekspertlarimiz tomonidan ham, dunyo ekspertlari tomonidan ham belgilab kelinmoqda, ta'kidlab kelinmoqdaki, demak, bir yilda ular hech qachon bizga tarafga qarab qadam bosishmaydi-da. Erkin iqtisodiy zonalarning asosiy bir maqsadi chet el investitsiyasini jalb qilish bo'lib hisoblanadi. Ular birdan yugurib kelishmaydi bizga tarafga. Baxtiyor aka, katta rahmat. Davomida ma'lum bir soliqdagi islohotlar, mamlakatdagi islohotlarni kuzatish jarayonida keyingina o'sha bizaga qarab kirib kelishlari mumkin. Hozirgi kunda masalan biz agar erkin iqtisodiy zonalardagi demak o'sha beriladigan imtiyozlarni tubdan cheklaydigan bo'lsak va ularga qaytadan demak o'sha 57-19 bo'yicha berilgan imtiyozlarni cheklash orqali daromad solig'i mol mulk solig'i, yer solig'larini joriy etib, qaytadan biz ularni soliqqa tortadigan bo'lsak, xalqaro Baxtiyor aka, tushunarli sizni taklifingiz, savolingiz tushunarli. Rahmat, men iltimos qilardim, yana ishtirokchilardan shuncha biz 2 soatga yaqin biz hozir press klubimizni obardik, lekin bir aniq yechimga hali kela olganimiz yo'q. Sababi bu juda nozik masala va og'ir masala. Endi hozir bu imtiyozlarni qo'llash masalasidagi muammolarni yuzaga kelishi aynan o'sha investorlar oldiga O'zbekistonning imijiga salbiy ta'sir ko'rsatayotganligini biz to'liq anglagan holda bugungi press klubni tashkil qildik va shuncha rahbarlarni hamma ishidan, muhim ishidan qo'yib turib biz bu yerga yig'ishimiz, onlayn sizlarning ishtirokingizni tashkil qilishimizdan maqsadim shuki, bu imtiyoz masalasini saqlab qolish va investorlarga beriladigan
ko'magi biz yana tarafdori bo'lishimizni yoki tarafdori bo'lish kerakmi yoki bu narsa kerakmi, kerak emasmi, qanaqa tartibda qilishimiz kerakli masalasini hal qilib olish uchun yig'ilganmiz. Endi keyingi masala, rahmat savolingiz uchun, bu imtiyozlarni tiklash masalasi bo'yicha gap ketyapti va bizni taklifimiz ham maqsadimiz ham aynan shunda. Hozir investitsiya vazirligi ham, soliq qo'mitasi ham hammasi baribir bizni o'sha tashabbuslarimizni qo'llab-quvvatlayapti, lekin albatta hamma tomonni hisob olib to'liq qonunchiligimizni takomillashtirish kerak. Lekin shoshma-shosharlik bilan biror bir qarorni qabul qilib ertaga yana uni o'zgartirish bo'yicha bir harakat qiladigan bo'lsak, bu ham bizga albatta ijobiy bahoni berishga sabab bo'lmaydi. Endi yana bir bugungi kun tartibimizdagi masalalardan biri bu erkin iqtisodiy zonalarni xususiylashtirish masalasi bo'yicha mana prezident farmonida ham bu aks ettirildi. Qanchalik darajada bu masala muhim? Shu yo'nalish bo'yicha hozir Nazirjon aka, bu yo'nalish bo'yicha siz nima deysiz? Mana direksiyani xususiylashtirish, direksiyani emas, umuman erkin iqtisodiy zonani xususiylashtirish masalasi qanaqa u ko'rishimiz mumkin? Bu bo'yicha tajriba qanaqa, dunyo tajribasi? Erkin iqtisodiy zonani asosan hozirgi holatdagi mana aktivlari juda katta emas, xususiylashtiramiz desak bizada 12.5 million dollar tashkil etadi, lekin aslan bu administrativni organ bo'lganligi uchun uni xususiylashtirishda biz taklif sifatida kiritgan edik oldin, ya'ni xususiylashtirish qaysi ma'noda tajribaga ega davlatlarda, ya'ni biz o'rgangan o'sha Dubay Jibralida erkin iqtisodiy zona bu yoki bizaga o'xshash Tataristonda bu ikki tomonlama suvga chiqishda ikkita davlatni kesib o'tish kerak bo'lgan erkin iqtisodiy zona bu. Yoki Singapurniki yoki Angliyaniki, shu erkin iqtisodiy zonalarni yoki Hindistonniki tajribali erkin iqtisodiy zonani boshqaruvini jalb qilgan holda, ya'ni qaysidir aktivda 50% yoki 70% aktivdan kechgan holda ularga boshqaruv vakolatini berish, ya'ni aeroportimizni, ya'ni Kariya Karneyer boshqargan vaqti qanaqa o'zgarishlar bo'lgandi? Hozirgi holatda xususiylashtirilgan vaqtda yana qanaqa yaxshi o'zgarishlar bo'ldi? Demak, biz shunaqa natijalarni kutamiz. Agar xususiylashtirilgan taqdirda, ya'ni biz faqat yaxshi natijaga erishishimiz mumkinligini, ya'ni rivojlanish kengayishini, yerlardan unumli foydalanish va kerakli resurslardan unumli foydalanish imkoniyati borligini biz nafaqat taxmin, ya'ni analizimizda kuzatdik. Demak, erkin iqtisodiy zonalarni xususiylashtirish masalasi maqsadga muvofiq deb hisoblaysiz va xususiylashtirish to'g'risidagi takliflarni tayyorlash bo'yicha prezident farmoni topshiriq ketgan. Bunda nimalarni ko'zda tutish kerak? U xususiylashtirilgandan keyin u erkin iqtisodiy zonani o'sha direksiyasi bo'ladi, umuman o'sha keyingi xususiylashtirgan investorga imtiyozlar berish masalasi qanaqa tartibda ko'rilish kerak? Chunki men bu savolni berishimdan maqsad erkin iqtisodiy zona u aksiyadorlik jamiyatiga aylantirilgandan keyin soliq bo'yicha qarzdorlik juda ham oshib ketdi va bu yo'nalishda ko'p muammoga duch kelishlar boshlandi degan bir ma'lumotlar aytildi shu nuqtai nazardan. Endi agar erkin iqtisodiy zona xususiylashtirilayotgan bo'lsa, Navoiy viloyati erkin iqtisodiy zona qilib e'lon qilingandan keyin har bir beriladigan erkin iqtisodiy zona o'sha a'zosiga, o'sha yerni a'zosiga emas, qonun bo'yicha hozir erkin iqtisodiy zonani o'zini balansga beriladi. Ya'ni 30 yil erkin iqtisodiy zona umri davomida u ijarachi hisoblanadi. Faqat qurilgan binosi o'zini binosi, ya'ni uni kadastr qilib, uni zalogga qo'yib kredit olishi yoki qayta tomonidan pul tushirishi mumkin, lekin yerini unaqa foydalanolmaydi. Erkin iqtisodiy zonani yeri doimiy mulk hisoblanib turadi. Borgan sari endi vakolat berilganda o'sha hozirgi kriteriyalar qolgan taqdirda, ya'ni bizda kriteriya import o'rnini bosuvchi mahsulotlar, eksportga yo'naltirilgan mahsulotlar va yuqori texnologiya shu kriteriyalarga tushgan holda, ya'ni biz har safar a'zolik berishdan oldin bozorda o'rgangan holda beramiz. Ya'ni a'zoliklar boyagi aytib o'tilgandek nima edi, raqobat muhitini buzmaydi. Ya'ni biz bozorda tuyunganligi holati 80%dan kam bo'lgan mahsulotlarga erkin iqtisodiy zona a'zoligini beramiz. Agar ko'p bo'lgan holda biz 100% eksport qilish majburiyatini qo'yamiz. Nazirjon aka, mana hozir erkin iqtisodiy zonani xususiylashtirish g'oyasi kelishi avvalambor xorijiy tajriba, bu birinchidan. Ikkinchidan, byudjetga xarajat, byudjetdan erkin iqtisodiy zonalar uchun ajratiladigan xarajatni qisqarishiga ham sabab bo'ladimi? Bu albatta shu oqibatga olib keladi. Ya'ni o'sha ya'ni
yerlarda erkin iqtisodiy zonani tarkibiga o'tish holati va yerlar. Yo'q, men sizga savolni mana hozirgi kunda erkin iqtisodiy zona direksiyasini saqlash uchun ajrat byudjetdan ajratilayotgan mablag' tejaladimi shunda? Hozirgi holatda erkin iqtisodiy zonasiga byudjetdan mablag' ajratilmaydi. Bu 100% o'zini o'zi ta'minlayotgan direksiya hozir hisob, ya'ni uchastniklaridan o'sha a'zolaridan olgan mablag' hisobida yashaydi. Demak, bu xususiylashtirishdan maqsad bu davlat byudjetiga bo'lgan nagruzkani kamaytirish emas. Maqsad, demak, o'sha tadbirkorlik sohasiga, iqtisodiyot sohasiga davlat aralashuvini qisqartirishga qaratilgan yo'nalish, to'g'rimi? Albatta. Bu davlat aktivlarini boshqarish qo'mitasidan agentligidan ishtirok etyaptimi? Davlat aktivlarini boshqarish agentligi. Sizda shu masala bo'yicha bir o'rganishlar bu bo'yicha sizlarga topshiriq bo'ldimi, bo'lmadimi? Agar topshiriq bo'lgan bo'lsa, bu yo'nalishda bizga topshiriq bo'lgan emas, lekin haqiqatan bugungi bozor tamoyillari inobatga olgan holda vaqt soati kelib, albatta erkin iqtisodiy zona direksiyasi xususiylashtirish jarayoni boshlanadi. Ammo bu jarayonda erkin iqtisodiy zona bugungi kundagi asosiy faoliyatini saqlab qolish hamda uni rivojlantirish ko'zda tutiladi. Ya'ni kim erkin iqtisodiy zona bugungi kundagi direksiyasini faoliyati bizni qoniqtiradi. Ya'ni kim o'sha investorlarni jalb qilish hamda ularni deylik muvofiqlashtirish funksiyasini bajaradi. Shundan kelib chiqib aytishimiz mumkinki, erkin iqtisodiy zonani direksiyasini xususiylashtirishda uni asosiy funksiyasini saqlash, shu bilan birga uni rivojlantirishni aniq maqsad qilib qo'yish to'g'ri maqsad hisoblanadi. Rahmat. Erkin iqtisodiy zonalar direksiyasini xususiylashtirishda hozir bu keyingi jarayonda hozir takliflari yig'ilyapti joylarda. Uni asosiy hozir ko'zlangan maqsad bitta. Erkin sanoat zonani direksiyasi bugungi kunda yerlarni ijaraga berish hisobiga, arenda pullari ijaraga berish hisobiga yashaydi bular. Lekin keyinchalik buni xususiylashtirilgandan keyin bu o'sha erkin iqtisodiy zona tarkibiga kiruvchi korxonalarga u yer ijarasidan tashqari kommunal xizmatlarni ham yaxshi yo'lga qo'yishni evaziga daromad ko'rish manbayiga ega bo'ladi. Maqsad shu. Direksiyani atrofdagi o'sha iqtisodiy zona iqtisodiy zona a'zolari bo'lgan korxonalarni kommunal xizmatlaridan, undan tashqari qo'shimcha xizmatlarni tashkil qilishni evaziga direksiyaning nufuzini oshirish maqsad ko'zlangan. O'sha uchun bu qaysidir ma'noda xususiylashtirish, ya'ni davlat tasarrufidan chiqarish bu maqsadga muvofiq. O'sha uchun bu bo'yicha juda ko'p takliflar olinyapti. Bu taklifdan kelib chiqib, bu keyinchalik xususiylashsa, o'ylaymizki, mana shu chetdan kelgan investorlarimizga ham, qolaversa mana shu korxona tashkilotlari faoliyat ko'rsatadigan tadbirkorlarga ham bu o'zini juda qo'l masini imkoniyatini yaratadi. Rahmat. Hurmatli press-klub ishtirokchilari, mana bugun juda masalani ba'zi qismini juda bir maydalab muhokama qildik, ba'zi qismini yuzaki o'tib ketdik, ba'zi qismiga umumiy fikrlarni bildirdik, lekin asosiysi hozirgi kundagi erkin iqtisodiy zonalar muammosini biz muhokama qildik. Bu muhokamamiz yakunlandi, yagona bir qarorga kelindi yoki bir ish bajarildi degan ko'rsatkich emas bu. Bu natija emas. Shuning uchun bugungi press-klubimizdan qiladigan xulosamiz shundaki, biz mana endi erkin iqtisodiy zonalari muammolarini hal qilish bo'yicha endi ishni boshladik. Hal qilish bo'yicha qadamlarni boshladik. Mana muhtaram prezidentimizning topshirig'i bo'yicha administratsiya prezident administratsiyasining topshirig'i bo'yicha bu boradagi ishlar bajarilyapti va bu masalani jamoatchilik bilan muhokama qilish bevosita erkin iqtisodiy zona ishtirokchilari bilan muhokama qilish jarayoni ham mana O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasi tomonidan tashkil qilindi. Bunda deputatlarning faolligini oshirish bo'yicha ham ishlarni biz yanada tashkil qilamiz, yanada ko'paytiramiz. Endi hurmatli ishtirokchilar, men iltimos qilaman, bugungi press-klubimizning natijasi bo'lishi uchun biz takliflarni tayyorlab tegishli vazirlik idoraga berishimiz kerak. Qaror loyihasini tayyorlashda, qonunchilikka o'zgartirish, qo'shimcha kiritishda parlamentga biz takliflarni berishimiz kerak. Shuning uchun sizlardan iltimos, bugungi press-klubimizda muhokama qilingan va qilinmagan masalalar bo'yicha taklif va mulohazalaringizni bizga bersanglar, biz bilan albatta qonunchilikka o'zgartirish kiritishda, qonun
osti hujjatlarni ishlab chiqishda albatta nazarda tutilishini so'rab, tegishli vazirlik idoralariga buni taqdim qilamiz va buni ijrosini albatta doimiy ravishda nazorat qilinishini ta'minlaymiz. Hammalarning ishtirokingiz uchun rahmat. Bugun press-klubimiz yana 2 soatdan oshib ketdi. Yana keyingi muhokamalarda ishtirok etguncha va yana sizlar bilan ko'rishguncha sog'-salomat bo'linglar. E'tiboringiz uchun rahmat.